hali o'zim ushlab tura olmadim. Og'zimga kelgan gapni gapirdim, ketdim. Qolganlarni ichimga kirgizmayman. Bilaman, hammasi soxta. Men masalan futbol o'ynab pul topganman. Oldindagi odamni sanoq bo'lmaganda, futbolni tashlaganimdan keyin bir og'iz telefon qilish bunaqa narsalar ham yo'qdi. Bitta narsani vaqtida bilishingiz kerak, siz yoningizda faqat yaqinlaringiz. Akangiz, ukangiz, otangiz, onangiz, opangiz, singlingiz bo'lsa singlingiz, bo'lsa yoshlikdagi bir ikkita do'stingiz. Qolgani hammasi keldi ketdi. Ishoning. Endi juda ko'pchilikka qarz berganman. Juda yomon bo'lgan. Uyimizgacha meditsiyalar olib kelib, "Sen xalqingga shunaqa ko'rsatdingmi? Seni qamaymiz." Mashna qiladi. Lekin musofirchilik qanchalik qiyinligini musofir o'zi biladi. Men misol uchun musofir bo'lib yurganman. Qarz olishda namozni o'rtaga qo'yaman. Namoz. Biz hali 5 mahal namoz o'qiymiz. Bizni aldash bo'lmaydi deb qarz olib ketib. O'zbekiston jahon chempionatiga olib chiqish uchun sizga imkoniyat berilgan nimalarga e'tibor bergan bo'lardingiz? Yo 2028-yilda berilayotgan 48 ta imkoniyat yetarlimi? Men sizga bitta narsani ochiq aytaman. Hech qaysi murabbiy, hech qaysi futbolchi hali o'zi bilgan narsalarni televizionaga gapirmaydi. Bizda mumkin gapirish. Sizda mumkin, menda mumkin emas. Demak, aniq sabablar, faktlar bor, jahon chempionatiga chiqa olmasligimizga. Buni siz bilasiz. Hech kimdan telefon yo'q. Hech kimga qiziqmasam men futbol o'ynashimda. Keyin o'shanda o'zi bildim. Dadam meni ikkita oyog'imni ham olib ketgan ekanlar. İkide ayağımı yamıp yetkene kadar çıkıp kuş tapamadım. Futbol oynayışı kuş tapamadım. Ben de Avrupa'ya var, 50 müsaimi okuyup geliyordu. Misal şu, Avrupa'ya NVD'nin ikinci zamı vardı. Cüldü hakaretli yapıyordu, yapırken. Sen hamimiz, şuna kadar diyen. Ha futbol oynayıpsam, hadi hemen ha sana tezok taşı taksiyle yakaladı diyen değil mi? Şimdi hali gece ayda kulüp koyuyken bana, lakin hiç içimden xuddi ichimda nimadir uzilib ketgandek bo'lgandi. Trenerlar mayda chuyda bo'lib ketgandi. Trenerlar hozir hali qo'lda cho'p bilan yuribdi. Sizni hammani oldida mana 11 ta qo'y deydi. Endi o'shaning ichida siz ham borsiz-da. Eslasam bir yuragim og'riydigan shunaqa vaziyat. O'ylalaring, hech bo'lmasa shuni mehnatini ozgina qadrlab qo'yaylik degan gap chiqmadi. Chiqmadi. O'sha narsa juda alam qildi menga. Dekuart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart mohir ustalar tanlovi. Assalomu alaykum, Chotki TV kanalida doimiy kuzatuvchilar, barcha-barchilar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. O'ynagan o'yinlar sonidan ko'ra juda ham kam, deyarli yo'q bo'lgan, ya'ni nima yo'q bo'lgan, suhbat, intervyu bo'lmagan ijodkor, ya'ni futbol bo'yicha ijodkor Odil Ahmedov. Assalomu alaykum Odilbek. Assalomu alaykum. Ko'rishtirganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat. Haqiqatan ham negadir, keling savoldan boshlab yuboring. Juda ham kam intervyular futbol soniga qaraganda. Nima kam intervyu berasiz? Yo, so'rasa doim beraman. Endi haligi talab bo'lmaydi o'shaning uchun. 10 ta barmoqni deyarli 9 ta sotib qoladigan darajada intervyu yo'q ekan. Ha. Odil, biz kim bilan suhbat qilishimizdan qat'iy nazar bilan ta'kidlab o'tamiz, ichki nizom borida futbolda ham, bizda ham bor shunaqa nizomda. Aynan siz bilan kechadigan vaqtimiz va beradigan savollarimizga oladigan javoblarimizni hech bir joy kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi. Agar mana shu shartimiz ma'qul bo'lsa, kameraga qarab ma'qullab berasiz. Mayli. Ma'qul? Ma'qul. O'zingizni va bizni kuzatuvchi muxlislar bor, musofirda, viloyatlarda, vohalarda bemalol ana shu futbol ixlosmandlarimizni ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum barcha o'zbekistonlik futbol muxlislari, sizlarga sog'lik, salomatlik tilayman. Hech qachon o'zingizlar sevgan jamoaga muxlislik qilishdan hech qachon charchamanglar. Yana bitta sizga savol bermoqchiman. Savol shundan iboratki, futbol millionlar o'yinimi yoki millionlar o'yinimi? Ikkalasi ham. Rahmat. O'sha kam sonli intervyularingiz bo'lganligi uchun men har bir narsani boshi va oxiri bo'lgani uchun boshidan boshlamoqchiman. Odil Ahmedov. Qachon, qayerda,
Qaysi faslda dunyoga kelgan? Men 1987-yil 25-noyabrda o'sha Namangan viloyati, Namangan tumani bitta kichkina qishloqda dunyoga kelganman. Yoshligimdan futbolga bo'lgan qiziqish kuchliligi bo'lgan sababli shu orqamizda stadion bo'lardi, o'sha yerdan chiqmasdim. Doim o'sha yerda yashardim. Obetlarimni ham darji o'sha yerga olardim. Yo bo'lmasa obetga kelmasam, oyim ovqat ko'tarib kelardilar. Obet qilib yana shu futbolga bo'lgan mehr juda ham kuchli bo'lgan. Aynan futbolga turtki bo'lgan narsa, sizni futbolist bo'lishingizga turtki bo'lgan narsa nima? Yoki kim? Bunga turtki bo'lgan narsa o'sha otam sababchi bo'lganlar, chunki o'zlari rasa futbolga qiziqqanlar. Rasa futbolga qiziqqanlardi. Keyin otalari ruxsat bermagan ekanlar. Yo'q, futbol o'ynamaysan deb. O'shaning uchun otalarining gaplarini qaytara olmaganlardi, futbolni tashlagan ekanlar. Keyin o'shanda lekin agar farzandim bo'lsa, farzandlarim agar futbolga qiziqsa, men sharoit qilib beraman degan ekanlar. Bir tarafdan, ikkinchi tarafdan tog'am ham futbolist bo'lganu, lekin professional futbolda o'ynamagan. Endi haligi ikkita tarafdan qonda bo'lgandi, qonda bo'lgan, o'sha ikkita tarafdan qonda bo'lgani uchun menga o'sha xudo tarafdan yuqtirib qo'yilgan. O'sha baribir ming harakat qilsangiz ham, haligi xudodan yuqmagan bo'lsa juda qiyin-da. O'shaning uchun o'sha xudo tarafdan yuqtirgan, o'sha yuqtirgan sababli o'zim harakat qilganman. Endi hamma baribir har bir sohada qiyinchilik bo'ladi. Futbolda ham qiyinchiliklar bo'lgan. Hammasiga bardosh berib, o'sha maqsadim yaxshi futbolchi bo'lish bo'lgan. O'sha maqsad yo'lida har bir ta qiyinchilikka bardosh berib harakat qilganman. Biron odam bilan bir sohani tanlash jarayonida oilasidan tashqaridagi muhitda ham ta'siri bo'ladi qaysi ma'noda? Qarshiliklar bo'lishi mumkin, to'siqlar bo'lishi mumkin, ko'cha tili bilan aytganda chopadiganlar bo'lishi mumkin. Ya'ni, sendan futbolchi chiqmaydi, yoki bor boshqa ish qilgan deydigan shunaqa to'siqlar ham bo'lganmi hayotda? Bunaqa to'siqlar juda ham ko'p bo'lgan. Endi baribir boshini aytib bering birinchilari. Endi boshida kichkina qishloqda turamiz. Kichkina qishloqda turamiz. Mandan oldin yana 3-4 ta futbolistlar bo'lgan. Qanaqa futbolistlar? O'sha Namangan viloyatini futbol akademiyasi yoki Toshkent shahrida o'qigan. Shunaqa 3-4 ta futbolistlar bo'lgan. Oxiri endi futbolchi bo'lmagan ular. Endi bittasi saksiyalik qilgan, bittasi yana boshqa ish qilgan. O'shanda ko'chada tursam bitta odam qatta o'qiyapsan-da, shu Respublika sport kollejida. Keyin ha futbol o'ynayapsan, hali ham ha desam, ha san ham tezroq tashla taksilik qil deganda menga. Tezroq tashla taksilik qil degan. Endi haligi joyda kulib qo'yganman, lekin ich-ichimdan xuddi ichimdan nimadir uzilib ketganday bo'lganda. Endi baribir san ham taksi bo'lasan-da, mana ko'rib turibmiz-u, o'qib turib, futbol o'ynab turib, kelajakda kim bo'lganligini. O'shaning uchun tezroq tashlaganda, u oilangga yordam ber, taksilik qil. Xo'p deb qo'yganman-u. Lekin shunaqa gaplar meni yanada kuchliroq bo'lishimga turtki bo'lgan deb o'ylayman. Hozirgi yetib bergan narsangiz odamni qilgan orzusini qoqiltirish va yiqiltirish bo'ladi-da. Qanaqa qilib nima o'rningizdan turg'izib, sizni qoqib, ya'ni maqsad sari intilishingiz sabab bo'lgan. Agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Aviasales xizmatidan foydalaning. Aviasales yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin. Telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib, keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma-xilligi bilan tanishib, o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping. Aviasales tez va arzon sayohat. Endi birinchi o'rinda men otamni ishonchlari bo'lgan. Otamni yuzlarini yerga qaratmaslik bo'lgan. Chunki o'sha yoshligimdan doim his qilib turardim. Endi men yoshligimdan uydan chiqib ketganman. 96-yil uydan chiqib ketganman. O'qishga bir haftada bir marta kelardim, keyin Toshkentga o'qishga kirganimda bir yilda ikki marta kelardim. Shu uydan juda uzoqda bo'lganman. O'sha mahallalarni bilganman, hali otamdagi shu orzulari shu mandan yaxshi futbolchi chiqishini orzu qilardilar. Bu juda katta orzular edi. O'shaning uchun o'sha narsalar menga kuch berardi. O'shaning uchun qanaqa qiyinchilik bo'lsa ham birinchi xayolimga otam kelardi. O'shanda men ichimdan kuch kelardi, o'sha qiyinchilikni yengib o'tishga harakat qilardim. Futbolchi bo'lishlik uchun birinchi bo'lib otangiz qo'lingizdan o'sha betelib olib borgan joy qayer? Birinchi bo'lib chiqqan joyimiz shu mahallamizdagi stadion. Birinchi bo'lib oldinlari haligi kolxozmi kolxoz, qishloqmi qishloq o'yinlar juda ko'p bo'lardi. O'sha 6 yoshimdan o'sha esimni tanibman, 6 yoshimdanmi dadam yetalab chiqqanlar futbol ko'rganmiz. U paytgacha endi ko'chalarda o'ynab turardim-ku.
keyin futbolga bo'lgan qiziqish kuchayib ketgan. O'sha birinchi sinfda chiqardim-da, mahallamiz ikkinchi liga bo'lardi, katta-katta borlar. O'shadan orasiga qo'shilib o'ynashga harakat qilardim. Endi juda kichkina bo'lardim-u, lekin harakat qilib qiziqish kuchli bo'lgani uchun o'sha stadiondan uyga kelishim ham qiyin bo'lardi. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Albesi o'sha yerda boshlangan futbolda. Qo'shnaqa bo'lgan. O'qish kitobiga o'tishchi. O'qish kitobiga o'tish o'sha u ham maktab ham mahallamizda, lekin o'qishimizni rahmatli dadam juda qattiq kontrol qilardi. Juda qattiq har kuni ko'rardi. Shu andaqa bo'ladigan bo'lsa, eslaydigan bo'lsam, 9-sinfgacha kundaligimda umuman to'r bo'lmagan. O'sha Toshkentda o'qiganimda ham, Namanganda o'qiganimda ham dadam doim o'qishga qara o'g'lim, o'qishdirdilar. O'shaning uchun o'qishni ham birday olib ketardim, futbolni ham birday olib ketardim. Keyin 9-sinfdan keyin komandaga ketganman. O'zi kam o'qishga keladigan bo'lganman, chunki professionalni klub ketib qolardik boshqa joylarga. Shunda keyin o'sha to'r tushgandi. Lekin attestatni 4-5 ga yopganman. Birinchi professional futbol boshlanishi. Bu juda haliga eslasam bir yuragim og'riydigan shunaqa vaziyat, lekin Xudoga behisob shukr qilaman o'sha kunda bo'lgani uchun. Endi bolalar futboldan kattalar futboliga o'tishingiz kerak. Bu orasida juda katta farq bor. Endi bolalar futboli bilan professional futbol orasida katta farq bor. O'zi bolalar futboli emas. O'sha paytda Lokomotivga borganmiz. Lokomotivga endi bizni yig'ilgan bolalar o'sha mahal internat deyilardi. O'sha internatda o'qigan bolalar juda ham iqtidorli bolalar yig'ilgan. O'shaning uchun bir 9 kishini Lokomotivga taklif qilishgan. Borganmiz. Endi o'rinbosarlar tarkibida yuribmiz. Olarmikin, olmasmikin deb. Keyin shunda klub prezidentimiz o'sha mahal keldi. Siz qayerdan? Andijon, siz qayerdan? Namangan, siz qayerdan? Namangan, Namangan, Andijon, Farg'ona, mandaqa bo'lib ketdi. Toshkentning komandasini kelgandilar, bosib ketibdi-ku, dedi. Hali gapidan keyin o'zi 5 kishi ketdi. 5 kishi ketdi, endi men ham ketvoray deyapman, lekin ke oxirgacha chidadim. Keyin endi oxirgacha chidadim, keyin meni olib qolishdi. Meni olib qolib zaifga qilishdi. 1 yil Lokomotiv o'rinbosarlar tarkibida o'ynadim. 1 yil o'ynadim, keyin haliga o'zingiz bilasiz, o'yinim juda yaxshi chiqdi. Endi daje o'sha 16-17 yoshimda asosiy tarkibda zaxirasida ham o'tirdim-da. Endi bu juda ham katta yutuq edi. Keyin davom etdi haliga ustimdan kulish. Sezon tugadi, yig'ildik. Yig'ilganimizda o'shanda bitta trener meni chaqirdi. Meni yoqtirmasligini bilib turibman. Oyog'ingni o'ynatishni bilasanmi deb tur, endi meni ustimdan kuldi. Endi bu professional futbolchi yo'lida bu ustidan kulish deb bilaman-da, chunki oyog'ida o'ynatishi haliga uni 1-2 sinflar qiladigan narsa-da. O'shunaqa degandan keyin men tushundim hamma narsani. Shunda to'pni tashladim-da, endi o'sha joyda hali o'zim ushlab tura olmadim, og'zimga kelgan gap gapirdim-da, ketib yubordim. Shu bilan Lokomotivdagi sarguzashtlar tugadi. Keyin Paxtakor qiziqishi boshladi. Bu orada Paxtakorga borgim kelmadi nimagadir. Endi juda ham kuchli klub edi o'sha mahal, chunki o'ynash xohlardim, u yoqda endi ko'p bolalar borardi, zaxirada qolib ketardi. Shunaqa vaziyatga tushib qolmadim-da, bormadim. Bormasam keyin yana chaqiraverdi. Keyin o'shanda ham haligi otam rahmatli doim menga haligi to'g'ri yo'l ko'rsatib qo'yganlar deb, o'zlari bilmaganlar, lekin o'sha mahal shunaqa darajada bo'lib ketishimda, lekin dada shunaqa Paxtakor chaqiryapti, 5 yil kontrakt beryapti, lekin ko'p bolalar borma, bar zaxirada qolib ketasan, ertaga arendaga berib yuboraman deyapti desam, o'g'lim o'zingga ishonasanmi? Sen kuchli bo'lsang, qanaqa jazoga ular arendaga berasan? Sen kuchli bo'lsang, qanaqa jazoga o'ynatmaydi? Davay, qo'y, Paxtakor bu juda katta komanda. O'zingni ko'rsatsang, albatta o'ynat desanda, o'shandan keyin borib Paxtakorga qo'l qo'ydim. Paxtakor menga juda ham omadli kelib, o'sha 1 yil o'rinbosarlar tarkibida o'ynab, 2 yildan asosiy tarkibga chiqib ketganman. Nomussizlik, g'urursizlik, tarbiyasizlik, madaniyatsizlik qilib kelganlar bosib ketdi degan og'ir gap aytilganda,
Nafaqat lokomotivni, mutlaq futbolni ham tark etish ko'ngingizdan o'tganmi? Qanaqa nimalar o'tgan ko'ngingizdan o'shanda? Modern Sergeli bu o'zbek va turk me'morlar tarafidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi. Eco Box zamonaviy bolalar bog'chasi, sport majmualari, tibbiyot klinikasi, kafe, restoran va food courtlar. Bularning barchasi aynan mana shu majmuada. Bundan tashqari, mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yerosti avtomobil turargoh xizmatingizda. Keng va shinam terasalar, savdo ko'ngilochar majmualari, Finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar, kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari, bularning barchasi Oxygen Development kompaniyasining Modern Sergeli loyihasida. Modern Sergeli baxtli hayot kaliti. Hoziroq xonadon xarid qiling va 100% lik to'lov asosida 15% lik chegirmaga ega bo'ling. Shoshiling, xonadonlar soni cheklangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. O'sha mahal to'g'risi hali qani imkon bo'lsa-yu shuni yuziga bir kuraydi turmaydigan gaplarni gapirib ketsam-u deyapman. Qani boshqa komanda bo'lsa dedim-da. O'sha mahallar keyin namuncha shu hali futbolchi bo'lish shunchalik qiyinmikin deb o'zimga o'zim savol berardim. Futbolni tashlab yuboraymikin deganman, lekin aytdim-ku futbolni tashlab yuborish bu hali xuddi shunaqa o'yladim. Futbol tashlasam otamni yuziga oyoq qo'ygandek bo'laman deb o'yladim. O'shaning uchun doim shu dadamni gaplari, dadamni orzulari miyamga o'sha mixlanib qolgan. O'shaning uchun oxirgacha borganman. Xo'p, aka-ukalar, jigarlar tarafidan qo'llab-quvvatlashlar bo'lganmi? Yoshlikdan boshlanishdan dalda bo'lishlar. Endi juda ko'p bo'lgan. Endi yoshlikda men akam bilan birga yurardim. Doim endi ikkita ukam kichkina bo'lgan. Akam bilan qayerga borsak ham birga, cho'milgani borsak ham, futbol o'ynagani borsak ham, haligi orzularimiz yo'lini ham birga qurardik. Endi bu ham ozgina futbol o'ynagan, Namangan futbol litseysiga o'qishga kirganmiz birga. Shuning uchun shu akamdan ko'proq poddashka olardim. O'sha Toshkentga o'qishga kirganman, bu o'sha mahal futbolni tashlagan. Bir kuni kelsam, haligi telefon tutib yuribdi. Men aytdim, ketdim, mashinani menga bersang yaxshi bo'lardi dedim. Endi hazillashib aytdim-da, endi bermayman desam xafa bo'lma. Keyin shuni oldi, men uka sen Toshkentda yurasan, menga kerak emas, olib ketaverdi. Rosa telefonlar defitsit mahal. Keyin shunda telefonni oldim-u, endi baribir yaxshi gapga ham yomon gapga ham farishta omindir ekanda o'sha mahal. Keyin yani, telefonni oldim, aytdimki, men senga hali katta jip mashina olib beraman shu telefon o'rniga dedim-da. Endi o'sha mahal. Keyin u telefonni olib ketdim. Telefonni olib ketdim. Keyin endi qiyinchiliklar bo'lardi, pul yo'q mahallar bo'lardi. Qiyinchilik bo'lsa doim moralni poddashga berardi. Pul yo'q mahal pul berib turardi doim. Telefonni bergan, lekin doim pul tushirib turardi. Telefonga. Telefonga. Shunaqa qilib juda ko'p poddashka olardim. Nega yoqib davom ettirmadilar? Hozir men aytib o'tgan qiyinchiliklarni yengib o'tish uchun sabr yo'q edi birinchidan. Ikkinchidan ozgina dangasaroq edi. Ozgina dangasaroq edi. Endi futbol shunaqa sohaki ozgina bo'sh qo'ydingizmi bo'ldi, tushib ketaverasiz. Bu joyda tinmasdan ishlash kerak. Tinmasdan ishlash kerak, sabr qilish kerak, qiyinchilikni yengib o'tish kerak. Professional futbolchi bo'lish darajasigacha, u professional futbolchi bo'lganingizdan keyin u yog'i siz faqat futbol o'yiniga e'tibor qaratasiz xolos. Sizga chin kelib haligi yoshligingizdagi kamsitmaydi yoki o'zingiz ustingizdan yoshligingizga qaraganda ko'p ishlashingiz shart emas. O'sha yo'lni tanlab olasiz, o'sha yo'l bilan ketaverasiz. Men o'ylayman, akam mana shu yo'llarda yo'q, chidolmadi, sabri chidolmadi, dangasa yiqildi. O'shaning uchun hali Xudo ham aytdi, yo'q, senga emas ekan futbol deb. Defitsit payti telefon bergandan tashqari, o'zi futbolni tanlamasdan turib, sizni futbolist bo'lishligingizga yurak-yuragingizga singib ketgan qandaydir ta'siri bo'lganmi yo'q sizga? Ta'sir bo'lgan. Bir kuni men Toshkentga o'qishga kirganman. Endi shunaqa qiyinchilikdan keyin o'sha shaharda yuribmiz, ikkalamiz shaharga ish bilan borganmiz. Keyin aytdimki, aka dedim, men futbol tashlayman. Futbol tashlayman dedim.
qiynalib ketdim u bo'lsam. Qabulimga bepushlikdan aziyat chekayotgan juda ko'plab bemorlar murojaat qilishadi. Ularni homiladorlikka tayyorlashda mamalin va spiralin preparatlarini tavsiya qilaman. Hozirroq qo'ng'iroq qiling 71 kodi bilan 207-41-47. Konsultatsiya va yetkazib berish bepul. Uka, menga ishon, sandan futbolchi chiqadi. Sani harakatlaringni ko'ri, san ishtiyoqing, sanda hali xudo bergan talant bor. O'shalarni yuzaga chiqarib ol. Qolaversa dadamni bor umidlar sandan. Tashlasang bir nima bo'lib qolsa kerak. Shunaqa deb dalda beri. O'shandan keyin yana ichimga qanaqadir kuch kelganda davom ettirib ketganman yana futbol. O'sha mahalda endi bunaqa narsalar aytayapman, ko'p bo'lardi, qaysidan eslayman, qaysidan eslamayman. Shunaqa bo'lardi. Jiddimi bo'ldi? Keyin Paxtakorda o'ynayman. Adashmasam 2009-yil. 2009-yil. Keyin banket bo'ldi bizda. Banket bo'lgandan keyin bordik. Bordik, borsak qarasam bitta jip turibdi. Qora jip turibdi. Anaqa banketning zali eshigidan. Keyin bordimda bolalarga aytman, rasmga olib qo'yinglar, chiroyli ekan. Keyin kirdik, kirganimizdan keyin hali o'sha yili rosa omadli yil bo'lgandi menga. Yaxshi o'ynagandim ham. Sponsorlar tarafdan o'sha jipni menga podarka qilishgan. O'sha jip podarka qilishgan. Qaqras akam Toshkentda. Keyin uyga bordimda, uyga borib, qayerdasan desam, uyda 4-etajda turar u paytda, domda turardim, 4-etajda men. Pastga tushdim. Keyin pastga tushdi. Ashmoqni saniki bo'lib qolsa nima qilasan? Ya qo'ysang-chi bu hali orzu ham qilmaydigan narsa, bu qiyin narsa deydi, keyin kartini berdim. Mam telefonga almashdik. Rasyotimiz rozi bo'ldi. Keyin o'shanda o'sha jip akamga berib olgan. 12 ming so'mli telefon 50-60 ming dollar jip olib keldi. Oshnaqa. Hozir yana bir vaziyatni aytdingizda, unga ham e'tibor bermasdan o'tib ketishlik masalan nohudorlik bo'ladi. Odil Ahmedov pulsizlik paytlari bo'lgan degan narsani aytdingizda. Shu bolalik paytingizdan boshlab aytib bering, shunaqa qiyinchiliklardan qanaqib yengib o'tgansiz. Bugun ham pulsizlik jarayonini o'tkazayotgan futbolist emas, boshqa soha vakillari ham bor, yoshlarimiz ham. Qanaqib yengib o'tgansiz va qaysi nuqtalarini eslab gapirishga loyiq deb bilasiz? O'sha pulsizlik, nochorlik, zo'riqishlar paytlarimi? Yoshligimizda bunaqa vaziyatlar juda ko'p bo'lardi. Lekin dadam bir narsani doim takrorlardi. Nima qilsang ham halol luqma yegin. Bu haromiki baribir teshib chiqadidirdilar. Teshib chiqadidirdilar. O'sha narsa hamma aka-ukalarning miyasida qolgandi. Miyasida qolgan, o'shaning uchun haligi halol topishga harakat qilardik. Kambag'al tug'ildimi, demak u kambag'al bo'lib o'ladi degani emas-ku. Oilada baribir bitta odam chiqarganki, o'sha kambag'allik hali zanjirni uzadigan. O'shaning uchun hali qiyinchiliklar juda ko'p bo'lgan mahal men olib chiqib ketaman oilamni. Barib olib chiqib ketaman oilamni. Bunaqa qiyinchiliklardan biz bunaqa yashashimiz kerak emas. Men o'zimga bog'liq bu narsa. Men harakat qilsam xudo beradi. Mana shunaqa deb o'zimga o'zim motivatsiya berardim. Odil, men bir narsa aytmoqchiman sizga. Ijodkor odamdek kasbda bu ham qaysi tomonida. Ijodkor odamda shunaqa gaplar bo'ladi endi, shunaqa gaplar eshitganman. Bu hozir sizni ham xolasi to'g'ri kelyapti. Qorni to'q odam yaxshi ijod qila olmaydi deysha. Demak, mana shu qiyinchiliklar balkim siz Odil Ahmedov qilgandir. Men gapingizga qo'shilaman, Agar o'sha mahal meni ham qornim to'q yoki oilamda sharoit yaxshi bo'lganda, balki hali qiyinchiliklarga chidolmasam, hamma narsam bor deb tashlab yuborgan bo'lardim. Hamma narsaga och bo'lganmiz, sharoitimiz endi bir ahvol bo'lgan. O'shaning uchun ichimdan doim kuchli bo'lishga harakat qilardimda, o'sha vaziyatda bo'lgan uchun ham men yengib o'tganman deb o'ylayman. Qarang, sharoitimiz og'ir bo'lganda, siz bir ahvol bo'lganda, u o'zi qanaqa ahvol? Bir ahvol bo'lishli. Endi ba'zi paytda shunaqa vaziyatlar bo'lardi, ovqatlangani ovqatimiz bo'lmasdi. Ba'zi paytda shaharga akam kelamiz, sinovga borardik. 3 km, 4 km joy. Yo'l kiraga pulimiz bo'lmasdi. Endi hammaning uyida go'sht bo'lsa, biznikida bo'lmasdi.
Shunaqa aytadigan bo'lsa gaplar ko'p, endi shunaqa vaziyatda katta bo'lganmiz. Bugungi kunga taqqoslaydigan bo'lsa, farq qaysi darajada? Endi yer bilan osmonchalik. Kattaga farq. Ha, juda katta. Otingiz sizni professional futbolga kirganingizdan keyingi birinchi hayajonlanib, xursand bo'lgan yutug'ingiz qaysi? Endi dadam shunaqa inson bilanki, mana shu paytgacha bo'lgan bo'lsa, 15 yil futbol o'ynagan bo'lsam, bir marta mana maqtaganlar xolos 15 yilda. Ungacha yaxshi o'ynading, ma'lum joyda malades, qancha goldan urganman, qancha o'yinlarda olib chiqib ketganman. Hech qachon menga gapirmaganlar. Doim tanqidiy fikr. Ma'lum joyda u bo'ldi, bu bo'ldi. Shunaqadirlar, endi eshitib turardim. Lekin bilardim, ichkichilardan hali faxrlanib turardi. Ichkichilardan faxrlanib turardi. Endi shunaqa deb o'ylar ekanlar, nima hoz maqtasam ham o'zidan ketib qolmasin deb. Ya'ni orqaga ketib qolmasin. O'shaning uchun men buni doim tanqid qilaman deb. Ularni o'zini shaxsiy hayotida nimalarga ko'proq kerak bo'ladiz? Har bitta qadam bosishimda kerakla, har bitta qadam bosishimda. Endi bilasizmi, endi baribir bu ota-ona hayotni ustuni ekan-da. Hayotni ustuni. O'ylaymanki, baribir otamni duolari sabab o'sha Xudoga yetib borgan. Shu darajaga yetib keldim deb o'ylayman-da. O'shaning uchun har bir kunda menga juda ham kerak. Juda ham kerak, juda ham xohlayman. Hali hech bo'lmasa telefonda gaplashib 10 sekund duo qilsalar bo'ldi. Bir umr ko'rmasam ham bitta telefonda o'g'lim omadini bersan. Tanjonga sog' bo'lsin. Shunda duo qilib qo'ysa-da, shunga ham rozi edim. Otingiz dunyodan o'tgandan keyin nimalarda sog'inmasiz otingizni? Na bir telefon apparatingiz ichida raqamlari bo'ladi ularni. Bexosdan ko'z tushib qoladi. Ota bir buzilmas qoya bo'lar ekan-da, bu hammaga, nafaqat futbolchiga, xohlagan sohadagi odamga otaning o'rni beqiyoslik bu aniq. 100%. Men ota haqida mavzu ketganda kim bilan suhbat qilishimdan qat'iy nazar, bu fikrimni inkor qilmaydi va qila olmaydi. Bu haqiqatda. Odil uchun otaning o'rni professional futbolga o'tkunga qadar atishichidan qo'ldan yetaklab borgan odamdek, umuman hayotida bugun mazmunga aylangan futbol sohasida uni asl sababchisi otasi. Bugun ming afsuski otangiz yo'qlar. Shuning uchun qaysi holatlarda ko'proq sog'inmasiz? Nimalarda ko'proq sog'inmasiz? Nimalarda ko'proq kerak bo'ladi sizga? Ko'p eslaysiz, ko'p eslaysiz otangizni. Biz ham aka-ukalarda shunaqa bo'lardiki, yuzlariga tik qarab gapira olmasdik. Yuzlariga tik qarab gapira olmasdik. Bu juda qattiq hurmatdan deb bilaman. Har bir aka-ukani ham. Shunaqa vaziyat bo'ladiki, doim men qaqa ketishimdan qat'iy nazar yoki qatti futbol o'ynashimdan qat'iy nazar telefon qilardim. Bu kechqurun 2 bo'ladimi, 3 bo'ladimi yoki ozonda 4, 5 bo'ladimi doim. Dada, men ketyapman. Dada, o'yinga tushyapman. Shunaqa. Doim duo qilardim. Shu o'tdilar, o'sha dunyodan ko'z yumdilar. Xitoyga ketdim, ya'ni. Endi bordim-da. Borib endi mandaqa vaziyat pandemiya bo'lganligi uchun 2 hafta karantinda bitta xonada o'tirdim. Xonada o'tirdim. Endi haligi joyda endi butun umringizni hali sarh soqib chiqasi. Endi qay joyda xato qildim? Nima uchun? Nima uchun olamdan o'tdilar? Mana shunaqa balki bunaqa qilganda balki bunaqa bo'lardi. Mana shunaqa savollarni juda ko'p berardim. U yoqdan chiqdim-da, o'yinga chiqyapman. Telefon qilishim kerak. Dada, men duo qiling, men o'yinga chiqib ketyapman. Yo'q. Endi yo'qladi. Yo'qla. O'yinga chiqdim, o'ynayapman. Chiqardim-da, telefonimga qarasam 3-4 marta telefon bo'lgan bo'ladi. Qanaqa o'ynading? Nima bo'ldi? Mana shunaqa. Doim hech kimdan telefon yo'q. Hech kimdan, hech kimga qiziqmasam men futbol o'ynashimda. Keyin o'shanda o'zi bildim.
Dadam meni ikkita oyog'imni ham olib ketgan ekanlar. İkide ayağımı yalıp yetken ekledi. Çıkıp kuş tapamadım. Futbol oynayışı kuş tapamadım. Bu mesela ben 40'ca futbol oynayışı kuşumam, aklımam, hemen yeter. Oynamadım, kuş tapamadım. İkinci marta maydonga çıkıp bende yok. Yani motivasyon yok. İç içimden yanış yok. Böyle de turup, ne olsa böyle. Maşına kaka yoktu. Keyin bildim, ben dedim, otamsiz futbol oynamasa ekanman. Otamsiz futbol oynamasa ekanman deb yig'ishtirib qo'ya qoldim. Otam sababli futbolga kirganman, otam sababli futbolni tugatdim. Asosiy omillardan bittasi shu futbolga ketishingizga. Asosiy omillardan bittasi shu. Otangizning o'rnini, otangizning bo'shlig'ini hech narsa va hech kim to'ldira olmasligi bu aniq fakt. Bugun farzandlaringiz bor sizda. Ko'p farzandlaringizga otangizga qaysi bergan tarbiyalarni, qaysi bergan o'g'itlarni ko'p ta'kidlaysiz? Shu doim ta'kidlardilarki, aka-uka aql bo'lish kerak. Aka-uka aql bo'lsa, aka-uka inoq bo'lsa, aka-uka bir-biriga mehribon bo'lsa, o'shanda oilada baraka bo'ladi, oilada farishtalar bo'ladi. Shu hech qanaqa kamchiliksiz bo'ladi. Mana shunaqadir. O'sha bergan bizga bergan tarbiyalarni, bizga aytgan gaplarni men xuddi shunaqa qilib turib bolalarimga yetkazaman. Aka-uka aql bo'lish kerak. Aka-uka bir-biriga mehribon bo'lish kerak, aka-uka bir-birini poddershka qilish kerak. Shunda deyman, uyimizga ham baraka keladi, uyimizga ham farishtalar bo'ladi. Mana shu gaplarni juda ko'p takrorlayman. Tushunarli. Odil, mana shu o'rinda bir narsani alohida ta'kidlab ketishingizni xohlagan bo'lardim. Bugun futbol deganda futbolistlar, dunyo futbolistlari, O'zbekistonning futbolchilari ko'z o'ngiga kelganda u qatorda, u ro'yxatda siz ham borsiz. Aynan sizga intilib, sizga havas qilayotgan, futbol o'ynayotgan, mahallada o'ynayotganlar, maktabda o'ynayotganlar, professional futbolni boshlang'ich qismida qadam bosganlar bor. Futbolni deb onasini so'zidan, futbolni deb otasini aytganini qilmasdan behurmatlik qilayotgan yoshlarga, futbolni deb yana boshqa yomon ishlar qilayotganlarga, xoh u professional, xoh noprofessional futbol degan yoshlarga bugun ming afsuski Allohning irodasi bilan otasini yo'qotib qo'ygan Odil nomidan nimalar deya olasiz? Bilasizmi, endi baribir siz orzuingiz amalga oshishi baribir Xudo mana senga ota-ona, mana seni orzuing, mana amalga oshiradi deb berib qo'yarkan. Siz qanchalik ota-onaga qilsangiz, siz ishingiz o'shanchalik yurishar ekan. Qanchalik duo qilsangiz, o'shanchalik siz maqsadingizga erisha boshlar ekansiz. Hali peshonada yozilgan narsani ham baribir duo o'zgartirib tashlar ekanda. Chunki baribir hamma narsani Xudodan so'raysiz. Hamma narsani Xudodan so'raysiz. O'shaning uchun birinchi o'rinda ota-onani roziligi deb bilaman. Endi baribir bir narsani hali yo'qotmaguncha qadriga yetish qiyin. Yo'qotmagan odamga ming tushuntirsangiz ham baribir hali miyasini bir chekkasi deb qo'yardi. Yo'qotganingizdan keyin bu narsani 10 barobar kuchli ta'sir qilgan. Bu darajada qiyin bo'lishini tasavvur ham qila olmas ekansiz. Men manda shunaqa hissiyotda o'tgan. O'shaning uchun bugun otangiz bormi, onangiz bormi, duosini olish kerak. Boring, oyog'ini yub qo'ying, qo'lini yub qo'ying, yuzini yub qo'ying. Qani bizda shunaqa imkoniyat bo'lsa. Xudoning irodasi ekan, lekin qiyin baribir. Odil ishtirok etgan jamoa bilan Odilning hayotida o'chmas iz qoldirgan salbiy ma'noda parod qilingan o'yin juda ham qattiq ta'sir qilgan o'yin bo'lgan. Bu narsa endi uzoqqa borish kerak emas. Shu Saudiya Arabistonida bo'lgan o'yinda shu yutqizib biz jahon chempionatidan chiqishdan qolib ketdik. O'sha o'yin juda ham qattiq alam qildi. Endi haligi baribir vatanni
sevish degan narsa bor, hali patriotizm kuchlili qilgan narsa bo'lgan. Endi o'sha 3-chi o'yin jarohatdan keyin chiqqanman deb, hali kuchim yetmayapti. Endi o'ynamayman desam, endi o'ynashing kerak desa, harakat qildim chiqib yordam berishga, lekin afsus yutqazib qo'ydik, qolib ketdik. Shuncha futbol o'ynaganman. Men oldinlari ham terma jamoadan ketishni xohlaganman. Hamma tarafdan toshlar otishi boshlandi. Kelganimizda o'sha kongress bo'ldi. Kongress ichida ham o'sha oldingi futbolistlar, murabbiylar o'sha gapirishni boshlashdi. Endi shuncha futbolga xizmat qildik-da, lekin orasidan hech kim chiqib bitta o'yindan tashqari men 100 ta bo'lmaydi o'yin o'ynaganman deb. Endi 100 ta o'yin o'ynaganku, hech bo'lmasa shuni bir o'ylalaring, hech bo'lmasa shuni mehnatini ozgina qadrlab qo'yaylik degan gap chiqmadi. Chiqmadi, o'sha narsa juda alam qildi menga. Lekin rostdan ham biz Saudiyaga alamli yutqazdik. Hech kim o'yini ham o'xshamadi. Lekin futbolda qancha o'ynagan bo'lsam, biror marta futbolkam quruq maydondan tark etmaganman. O'yinim o'xshamaganligi bo'lishi mumkin, lekin jonim bilan o'ynab, bor narsam poylay tashab chiqib ketganman. Har doim. Xuddi shu holatda aks qanaqa bo'lgan? Eng kayf qilgan o'yiningiz, siz kayf qilgan, siz uchun eng mazza qildirgan o'yin. Endi har bitta yutuq bu eng sizga o'sha kayf beradigan narsa. Lekin 2011-yil Qatarda bo'lgan chempionatda ochilishi. Endi ochilishi bo'lyapti-da, biz yondagi stadionda razminka qilyapmiz. Haligi salyutlar otilib, shunaqa chiroyli bo'lyapti-da. Ich-ichimdan o'tyapti. Shuncha balyachi deyapman. Bitta super gol urib qo'ysam, debdi. O'shunaqa ich-ichimdan o'tdi-da, haligi chiqib, endi polni stadion, endi hamma kelgan. O'sha birinchi taym 0-0 bo'ldi, ikkinchi taym shunaqa vaziyat bo'ldi, oyog'imga to'p tushib qoluvdi. Tepdimda o'sha hali ketdi. Ketishdan bildim gol bo'lishini. Hal vaqtga kirmagan, o'zi men ketyapman, golni nishonlashga deb. O'sha eng o'sha mazza qilgan o'yinlarimdan bittasi bo'lgan. Futbol faoliyatidagi tubdan burilish yasagan gol o'sha. O'shani shunaqa deb bilaman. Chunki o'sha goldan keyin men o'zimga ishonch juda ham kuchli bo'lgan. Ikkinchi o'yinlarga, 3-chi, 4-chi o'yinlarda ham har bitta o'yinda ishonch olganmanda, o'sha turnirdan keyin juda ko'p hali chorlovlar bo'lib, keyin o'sha Rossiyaga ko'chib o'tganman. Qaray, takliflar juda ham ko'p bo'lgan, chorlovlar ko'p bo'lgan. U o'sha gollar natijasi tanlovda aynan Rossiyani tanlanishligini asosiy sababi nima? Asosiy sabab bunga ham otam sababchilar. Chunki Rossiyaga o'tishdan oldin Saudiyaning komandasi, o'sha Saudiyaning klubining sheyxi bilan gaplashganman. Hamma narsani kelishib olganmiz. Bo'ldi, pullarni ham, o'tishni ham, u paxtakor bilan transferni ham kelishib olgan, kechqurun bo'layotgan narsa. Bo'ldi, davay, ertaga kontrakt olib kelamiz degan. Bo'ldi deganmi? Keyin endi har doim nima qilishdan oldin endi otam bilan maslahatlashardim. Endi Saudiyaning klubi, endi oilani ham hali xayolda yo'q, oilalarni qo'yib qo'ygan kontraktga. Keyin dadamga telefon qilsam, o'g'lim bu tarafga ulgurarding. Agar Rossiya bo'lganda zo'r bo'lardi. Endi hali kuching bor, u taraflarga ulgurasan-ku. deganlar. O'sha gaplari bo'ldi. Chiqqanmanda yo'q, bormayman degan. Sheyx bilan o'tiribman, uzr borolmayman. Desam, oxiri sheyx ham aytgan, tushundim. Sen xohishing yo'q, lekin paxtakorda qolmagin degan. Bo'lsan o'sishing kerak. Shunaqa deb yaxshi taklif bildirib ketgan. Sheyx qancha qarordan voz kechgan? Endi u joyda 6 milliondan ko'p edi, gadavoy. 6 million dollar. 6 million euro edi. Euro. 1 yilga. Voz kechib Nima tanlangan? Karyerani tanlangan. Yo, Rossiya tekinga o'ynamagandirsiz? Yo, Rossiya tekinga o'ynayotganman. Endi baribir Rossiyada unga qaraganda kamroq pul bergan. Unga qaraganda ancha kam pul bergan. 6 million dollar evrodan voz kechib, Rossiyada nech pul qolgansiz? Endi
yetgan o'sha oila bola chaqani boqishga. Rossiyada ham yaxshi pul ishlaganman. Endi ochiq oydin nech puligini ayta olmayman, lekin yaxshi pul ishlagan. Xo'p, Odilni Rossiya qabul qilish qanaqa bo'lgan? Jamoasini. Rossiyani qabul qilish qiyinroq bo'lgan, chunki o'sha birinchi bizni agentlik gaplashayotganda ham davay shuncha oylik qilib berasan desa o'zbekaya deyaptida. O'zbekaya deyapti. Endi hali ular o'zbeklarni boshqacha qabul qiladi. Endi o'zbeklarni pastroq tabaqa. Pastroq tabaqa deb qabul qiladi. Pastroq tabaqa deb qabul qiladi. Ertaga o'zini yo'qotib qo'ymaydimi buncha pulni ko'rib, mana qiladigan gaplarni gapirganda. Keyin o'sha kelishganmiz. Borganman. Endi borsam endi bari menga boshqacha nazarda endi. O'zbek Rossiya chempionatiga kelishi shu kam sonli o'zbeklar o'ynagan. Asosan Mirjalol Qosimov Rossiyada o'zini ko'rsatgan shu futbolchilarimizdan bittasi. Endi 3-4 ta futbolchilar ham o'ynaganu, unaqa stabil o'ynamagan. Keyin borganman, endi hali yulduz futbolchilarning orasiga tushib qolganman-da. Roberto Carlos, Samuel Eto'o, bu yoqdan Diarra, William, Yuri Zhirkov. Endi bularning orasida nimadir qilib chiqib kelishingiz kerak. Agar pas ketsangiz, ularda shunaqa narsani bildimki, xo'p, xo'p, xo'p deb tursangiz, ustingizga chiqishni boshlar. Yugurib o'tib ketadi. Yugurib o'tib ketar ekan. Yo'q, man deganman-da. Man deganman, chiqqanman, o'shalar bilan tortishganman, urushganman, joyim uchun hamma narsa qilganman-da, shu joyimni olish uchun. Nu xudoga shukr, Rossiyada karyeram ham yomon bo'lmadi. Endi 6 yil Rossiyada stabilni futbol o'ynadim. Bu narsa ham menimcha mani bitta yutug'im deb bilaman. Madaniyati, mentaliteti, millati boshqa joy. Musofir davlat bari siz uchun musofirsiz u yerda. Alamli qiyinchiliklar o'tgan bo'lish kerak. U yerda ham yashash sharoiti bor, imkoniyatlari bor, men pul bilan ta'minlangan taqdirda ham sog'inchlar bor, ota-ona. O'sha jarayonlar qanaqa o'tgan, qanaqa kechgan? Endi asosan o'sha sog'inch edi. Sog'inchdi. Endi O'zbekistondan birinchi marta chiqib ketishim. Uydagilarni ko'proq sog'inardim. Keyin oilamni olib kelganman. Lekin baribir men O'zbekistonda havosi boshqacha. O'zbekiston havosi, O'zbekistonda iqlimi, O'zbekistonda o'sha ovqatlari hamma narsa boshqacha. O'sha narsalarni juda ko'p sog'inardim. O'sha ota-onamni sog'inardim. Ota-onamni sog'inardim. Bularni yengib o'tishga harakat qilish yo'li ko'proq mehmon chaqirib turadi. Ular kelib, 2-3 kun turib, yo bir hafta turib, mana shunaqa qilib ketishardi. Endi hali vaziyatdan to'g'ri foydalanishga harakat qilardim-da. Qara, yana bir narsa aniqlik kiritib ketaylik. Men bir joyda Shomurodov bilan suhbat qilganimda ham bu narsani so'rab bilgandim. Sizda ham sharoiti bilib, balki hammada bir xildir. Ma'lumki 6 million eurodan voz kechib Rossiyaga qanchagadir borgansiz-ku, lekin o'sha kelishilgan gonorarni 100% hammasi futbolchining qo'liga tegmaydi. Nechi foizi? Endi bilasizmi, bu gaplashishingizga bog'liq-da. Gaplashishingizga bog'liq agentlar bilan. Endi biz agentlar bo'lgan, senga mana shuncha qoniqtiradimi deydi. Qoniqtiradi deysiz. Yo bo'lmasa qoniqtirmaydi, menga qo'shib berdingiz. Bo'pti, mana qo'shib berdim deydi. Shuncha qoniqtiradimi? Qoniqtiradi. Qolgani bizniki. Bo'pti, olaver deysiz. Siz o'zingizni andaqangizni olib ketasiz. Doliyingizni ular o'ziniki. Xo'p, 6 yildan keyin qoniqmay qoldingiz-a menimcha. Yo'q, nimaga? Men agentlarim doim men uchun shu yaxshi sharoit qilib bergan. Nega 6 yildan keyin to'xtaldi? 6 yildan keyin o'zi Xitoyga ketdim. Xitoyda 5 yil o'ynab ketdim. Xitoy gonorar qanaqa bo'ldi? Bu yerda yaxshiroqmidi shartlar? Xitoyniki yaxshi edi. Xitoyniki endi. Shunaqa vaziyat bo'lgan. Xitoyga ketishimdan oldin o'zi 30 yoshga qadam qo'yib qo'yganman. Liga Yevropada o'ynaganimizda Nitsa komandasi bor, Fransiyani, o'sha bilan o'ynaganmiz. Keyin o'yinim yo'qib qolgan ularga kontrakt yuborgan. Kontrakt yuborgan. Yo Xitoy ham kontrakt yuborgan. Ikkita kontrakt qo'limda turibdi. Endi bu yoqda endi oylik ekan, endi bu yoqda oylik. Oylik ko'p. Keyin
30 yoshda kontrakt, ya'ni 2 yil 3 yil hali top darajada o'ynashingiz mumkin. Xitoyga ketganman. Demak, soqqa qiziqtirgan. Qanishni? Ya, nechta maladis? Alochi vas qancha edi o'sha? Buni hisoblashda emas. Qanchaga 6 yildan keyin Rossiyadan voz kechdi? Chunki Rossiyadan oldingi taklif ham chagana taklif bo'lmagan ekan-da. Undan voz kecha olgansiz va karyera qilaman deb Rossiyaga borgansiz. Kamroq gonorarga bo'lsa ham. 6 yildan keyin yana xudo berganida bu. Na, endi 6 yildan keyin o'zi yoshingiz 30 da, 30 da endi Fransiyaga borganingizdan keyin endi 1 yil, 2 yildir balki bunaqa taklif bo'lmasdi. O'shaning uchun bunda o'ylaganman, endi baribir ertaga endi futboldan keyin normal hayot kechirsam kerak. Futboldan keyin endi bu baribir moliyaviy tarafga bog'liq. Moliyaviy tarafga bog'liq. O'shaning uchun Xitoy tanlaganman deb. Xitoyda o'ynab, shu ozmi ko'pmi ishlab, o'zimni birikta bizneslarni yo'lga qo'yib olganman. Shu savol bermoqchi edim, o'zingiz gap ochib qoldingiz. Baribir har bir narsani boshi va yakuni bo'ladi. Kimdadir ijobiy yakun bo'ladi, kimdadir salbiy yakun bo'ladi. Ana shu ijobiy yakunga o'taylik. Futbol yakun topgandan keyin hali aytganingizdek, hayot yana davom etadi. G'ildiratish kerak, ro'zg'or degan narsa bor. Mana shu holatlar uchun qanaqa narsalardan, qanaqa tadbirkorlikdan foydalanib qo'yilgan? Endi haligi kichkina-kichkina andaqalarimiz bor, ishlab chiqarishlarimiz bor. Endi bu yoqda klinika bor. O'sha ishlab topganimizda 2-3ta keladigan joy qilib qo'yilgan. Bugun bu tadbirkorlikka qadar Xitoyda yomon pul topmagansiz, etmadingizmi? Bilaman, baribir hamma yoqda ochiqlangan. Bugun o'sha daromadni keltiryaptimi bu tadbirkorlik? Endi Xitoydagi topgan pulingiz keltirmaydi bu 100%. Endi agar unaqa daromad topadigan bo'lsam, juda katta biznesmenman deb bilardim. Lekin hali qora qozon qaynab turibdi. Yomon emas. Oldi kasilkasi ham bor. Da. Endi hozir kompotlar bilan. Qarang, hayot haqida gapiryapmiz, hozir futboldan keyingi hayot ham bor, baribir yashash tirichilik. Uzun va mustaqil hayotga qadam qo'yotgan futbolist. Bolalarimiz har xil javob berishi mumkin. Ko'proq nimalarga alohida-alohida e'tibor berib tanlagansiz? O'zingiz uchun qurayotgan oilani. Futbolchi bo'lishimdanmi? Futbolchi sifatida oila qurayotganda oilani nimasiga ko'proq e'tibor bergan? O'sha yoringizni tanlashda. U paytda endi futbol ham yo boshqa narsa ham rol o'ynamagan, endi yaxshi ko'rib qolganman. Yaxshi ko'rib qolib bo'ldi. Shu qizni olib berasizlar deganman. Keyin shunaqa bo'lib turmush qurganmiz. Turmush qurganmiz. Lekin ayolim futbol fig'arini tushunmaydi. Umuman qiziqmaydilar. Yo'q, umuman qiziqmaydi. Yutug'ingiz ham mag'lubiyatingiz ham farqi yo'q. Yo'q, u unaqa narsada biladi o'zi. Mag'lubiyatga uchrab kelsak, o'zini qanaqa tutishi, uyda yutib kelsak o'zini qanaqa tutishi. Shu mag'lubiyat bo'ladigan bo'lsa, bolalarni ham tez-tez uxlatib, ya'ni tinchlik qilib qo'yadi hamma joyi. Shunaqa mag'lubiyatga uchrasam, unchalik ko'tara olmaymanda. Ko'tarolmayman. O'shaning uchun kelaman tinchlik joyda analiz qilib, ertalabgacha uxlolmasdim. Har o'yindan keyin. Ya yutsak, endi oilada ham bayram davom etar. Mana senga olam gul bo'ladimi? Mashinalar. Futbolchilarning eng qiyin degan narsada bilaman-da, chunki men jonga futbol zo'r, professional detalni qiziqmasam ham, umumiy qiziqish kelib chiqib aytaman. Futbolchi uchun juda og'ir narsa bo'lsa kerak deb o'zimcha tasavvur qilaman, futbolchi bo'lmaganligi uchun mag'lubiyatlarda xalqimiz odatlangan so'kishlar eshitadi. Shunaqa qanaqa yengib o'tasiz. Xuddi faqat odil aybdor deydi. Endi baribir misol uchun hozir hali Eldorga, Jaloldan Masharifga ko'p gapiraman deb. Mag'lubiyatda boshqa futbolchilar esdan chiqadi. Liderlar doim aybdor bo'ladi. O'shaning uchun o'shanga qarab turib, har poyliga chiqqaningda harakat qillaring debdi. Chunki doim mag'lubiyatga sabab ko'proq lider o'yinchilarni ayblashadi. Hamma joyda shunaqa. Hamma joyda shunaqa. Hali oldinlari har bitta muxlisning gapi, maqtovi yoki tanqidi doim o'qib borardim. Hali
menga juda yomon ta'sir qilardi bu narsalarda. Bu narsalar yomon ta'sir qilardi. Endi baribir bitta narsani vaqtida bilishingiz kerak. Siz yoningizda faqat yaqinlaringiz. Akangiz, ukangiz, otangiz, onangiz, opangiz, singlingiz bo'lsa singlingiz, bo'lsa yoshlikdagi bir ikkita do'stingiz. Qolgani hammasi keldi ketdi. Ishoning, hozir pul topyapsizmi? Oldingizda qancha odamdi? Men misol uchun futbol o'ynab pul topganman. Oldinda odamni sanoq bo'lmagandi. Sanoq bo'lmagan. Futbolni tashaganimdan keyin bir og'iz hali telefon qilish bunaqa narsalar ham yo'qdi. Men bu narsani u Anjidagi paytimda payqaganman-da. O'shaning uchun men oldimga e'tibor bersangiz juda ko'pchilikni yaqinlashtirmayman. Misol uchun salom alaykum, hol ahvol so'rashim bordir, lekin umuman yaqinlashtirmayman. Mani yonimda yuradiganlarim, aka-ukalarim yoshligimda katta bo'lgan birga 2-3 do'stlar. Qolganlarni hali ichimga kirgizmayman. Bilaman, hammasi soxta. Endi boshda men tushunmadim, chunki Anjiga ketdim. Hali o'sha yaxshi pul topdim, keldim. Biznesmenlar ham ko'payib ketgan oldimda. Hali tanimagan og'aylarim ham ko'payib ketgan. Bir kuni bitta yaxshi odam shunaqa dediki, odillarda hammasi bular bugun bor, ertaga bitta qiyinchilikda yo'q bo'lib ketadigan odamlar. Yo'q bo'lib ketadigan odamlar kallani ishlatgan, to'g'ri fikr qilgan. Ke rosa o'yladim, haqiqatan kelaman, maishat choyxona, restoran bo'lsa to'planadi, biznes planlarini olib keladi. Moshna olish kerak yo boshqa balobatlar hammasi hali pul ketadigan joyda mashina joyda har doim birga. Shunda mana shu gapni gapirdi. O'sha gap menga juda qattiq ta'sir qilgandi. O'shandan keyin men yig'ishtirganman. Oldimga odam qo'yishni umuman yaqinlashtirmaganman. O'sha yo'qchilikda ham bolalar, o'sha aka-ukalarim, 2-3 do'stlarim hozir ham o'shalar boshchilikda ham o'shalar cho'chishgan ham bo'lganmi, qarz olib, pul olib. Endi juda ko'pchilikka qarz berganman. Juda ko'pchilikka qarz berganman. Bu hali qarz berasida qarz oladi, yo'q bo'lib ketadi. Ba'zi o'zim yozib qo'yaman. Ha, yaxshimisizlar? Ishlaringiz yaxshimi? Odilman deb. Ha, men odilman. Bittimi ishlar deb yozib qo'yaman-da. Yana oligi bechorani yo'qib shunaqa qilib yuborishadi. Juda ko'pchilikka o'sha mahal endi qarz so'raganman. Endi kimdir yordam so'rab kelar, kimdir qarz so'rab kelar. Sochi yordam so'rab kelganingizdan u yordamni bergansiz. Endi qarz so'rab kelganingizdan endi qarzni bergansiz. Endi qaytarishi juda ko'pchilik qaytarmagan. Ko'chada misol uchun yig'adigan bo'lsam juda ko'p pulim bor. Keling, g'ibat qilmasdan umumiy qilib aytaylik, qarzdorlarga nima degan bo'lar edingiz? Nafaqat sizdan, umuman kimlardandir olib xulot ketayotganligi. Endi bu eng yomon narsa bo'lsa kerak endi haligi. Qarzi bor, xotirjamligi yo'qoladi. Qarzi bor odamni haligi barakasi ham yo'q bo'ladi deyshaniga. Boshnaqa endi ularga insof bersam bo'ldi. Mandan prosta qarzi bo'lgani uchun men hali xayolimda o'sha qarzi bor deb yuraman deb. Umumiy qarzdorlarga insof bersa, sizdan qarzli pulim qaytarilsin. Xo'p, Odil balkim qaytar dunyo bo'yotgandir. Odil Ahmedov bo'lgandan keyin ozgina o'zingizdan ketgan paytlar ham bo'lgandir. Futbol yulduzisiz. Bo'lmagan. Bir kuni shunaqa vaziyat bo'ldiki, Navbahorga o'yinga chiqdik, Anjida o'ynaymiz. Dadam bilan chiqdim deb, balishlar orasida o'tiribman. Endi hamma Odil deb baqiryapti Navbahorga. Ke, dadam aytdi, tur o'rningdan, bunda hammaga qarsak chop qo'yiladi. Endi turib qarsak cholish men uyaldim-da bu narsadan-da endi. Otam turibdi-da, otam oldida turib o'zimni ko'rsatishdan keyin aytganlardan keyin xo'p dedim-da, turib qarsak chop qo'ydim. Keyin aytdilar, "Sen bugun Odil Ahmedov bo'lib tanildingmi? Bunga mana shu xalq ham sababchi. Ertaga nima bo'lishini bilmaysan, o'g'lim.
ertaga nima bo'lishini bilmaysan. Balki ertaga futbolni tashlarsan. Xudo ko'rsatmasin bunaqa narsani. Endi bar shunaqa paytlar keladi. Doim har bir odam bilan bir xil munosabatda bo'lgan. Kim bo'lishdan qat'i nazar deb o'sha mahalda gapirganlardi. Men otamning gaplari men uchun qonun bo'lardi, yuragim bir chekasiga yozib qo'yardi. Bo'ldi, bu qonun ijrosi bo'lish kerak. Shunaqa bo'lardi. Menimcha bunaqa vaziyat bo'lmagan. Bunaqa vaziyat bo'lsa ham bari bu hali Xudoga ham xush kelmaydi. Xudoga ham xush kelmaydi. Sirasi to'xtab qolsangiz kerak deb o'yladim. Qani o'zi Namangandagi Navbahor komandasi to'g'risida gapirsa, ularga qarshi raqib bo'lgansiz-ku. O'sha paytda nimalar o'tgan? Chunki Odil Ahmedov bo'lib ularni yutib qo'yishingiz bor yoki holatlar bor-da, baribir mahalla kuyi bor, tanish bilish bor, shahardagilar bor, qishloqdagilar bor. Ichingizdan nimalar o'tgan o'shanda? Endi men yoshligimdan orzu qilardim Navbahorda o'ynash edi. Navbahorda o'ynash orzu qilardim. Endi kelganman ham o'sha o'rinbosarlar tarkibiga kelganman ham, lekin meni olishmagan, ketqizib olishgan. Endi ketganman, keyin shunaqa chiqib ketqizishgan. Endi o'sha mahal yosh bo'lganman. Namanganda shunaqa haligi borki, e'tibor ko'proq mesnilarga masidi. Endi haligacha shunaqa haligi mesni futbolchilar o'zimizga lyubopat o'zimizga ovolamiz, mana shunaqa degan xayol bo'ladim, bilmadim. Endi qanaqa seleksiya ularda bilmaymanu, lekin juda ko'p mesni futbolchilar e'tibor bo'lmasdi. O'shaning uchun xuddi shunaqa o'zimda ham his qilganman. Keyin ketib o'rganman. Ketib o'rib Toshkentda haligi o'zligimizni topganmiz. Xo'p. Qarshi o'ynashga to'g'ri kelgan. Qani? Endi men professional futbolchi edim. O'shaning uchun men hech qachon ataylab Namangan bilan o'ynayapmiz, deb turib o'ynamagan joyim bo'lmagan. Chunki qancha odamlarning rizqi turibdi. Ularni rizqini kesish ham noto'g'ri, o'shaning uchun bor kuchim bilan o'ynardim, lekin Navbahor jamoasiga deyarli doim gol urardim. Gol urardim. Endi gol ursam doim otamga bag'ishlaganmanda, qo'limni mundoq qilib qo'yardim otamga qarab. Sizga degandek qilibdi. Gol ursam. Navbahorda shunaqa bo'lgan. Gol urganman. Endi otam o'tirgan joyni bilardim. Bu gol sizga deb qo'yganmanda. Keyin bu gol endi boshqasiga aylanib ketgan, Balashilov uchun, o'rtasiga aylanib ketgandi. Baqir chaqir, endi o'sha mahallalari juda yomon bo'lgan. Uyimizgacha meditsiyalar olib kelib, "Sen xalqingga shunaqa ko'rsatdingmi? Seni qamaymiz, mana shunaqa deb." Keyin yaxshi uni videosi biz o'zimizni klubni hali video tasvirchisi olgan joyda yaqqol ko'ringan, shu men barmog'imni ko'tardim. Endi ularga qancha tushuntirishga harakat qildim, men otam o'tiribdi, otamga men shunaqa ko'rsataman. Lekin o'sha mahal o'sha Anvarani ikkinchi zami bordi. Juda haqoratli gaplarni gapirgan. Haqoratli gaplarni gapirib, "Sen hamimiz shunaqalar" degan. Keyin futbol Namangandan chiqarishmaganman. Bormaysan futbol o'ynamaysan. Keyin rahmatli Murod Rozovga chiqqanimizda rahmatli Murod Rozovich ozgina qattiq tegib qo'ygan. Keyin kelib kechirimni so'rab, o'zlari oborib tashlashgan Toshkentga. Men barmoq emas, men barmoqligini isbot qila olgansiz. Isbot qila olganman. Isbot qila olganman. Lekin nima o'tgan ichingizdan? Navbat futbol mana shu tugadi deganmiz. Yo'q, men bilardim, chunki o'sha mahallar endi zborniga chiqqan mahallamida, endi zborniga chiqqan mahallamida, endi ko'zga ko'ringan mahallamida. Endi bular o'sha NVDdan ikkinchi odamdi Namanganda. Bilardim, işte ahmoqgarchilik qilib qo'yganini. Ko'nglim xotirjam edi. Qarang, bugungi kunda oz bo'y yuqoridagi savolga qaytaman. Ko'p musofirchilikda bo'lgansiz, ko'p futbollarda qatnashgansiz. Shu musofirchilikda yurganda ko'p qiyinchiliklarga uchragansiz. Hozir bir ikkitasini aytib o'tdingiz. Bugun mana bizni mana shu suhbatimizni musofirdagilar ham ko'rishadi. Musofirdagilarga qandaydir bir motivatsiya beradigan nima deya olasiz? O'zingiz ham musofirchilikning boshidan o'tkazgan odam sifatida. Endi bilasizmi, haligi
o'sha gap borku, musofir bo'lmaguningcha musulmon bo'lmaysan. Bu bekorga aytilmagandi. Lekin musofirchilik qanchalik qiyinligini musofir o'zi biladi. Men misol uchun musofir bo'lib yurganman. Yaxshi pul topganman. Shu oilam yonimda. Lekin baribir ularga haligi vatanni sog'inchi, vatanni havosi, o'sha vatanni bo'layotgan har bir ish, qo'ni qo'shnilarni, o'sha qo'ylarni, barishi, tovuqlarni ovozi, mollarni ovozi, ishoning ba'zi man millionlab topgan puliz bu qishloqda bo'layotgan narsadan oldi bir tengda. Shu darajaga shunga ham rozi bo'lardim-da men. Qani deyman, ba'zi shunaqa bo'lib qolardiki, qani ukam o'rnida yo akam o'rnida bo'lib qolsa nimaga degan savol bo'lishi mumkin-da. Chunki ular ota-onam yonida, oilasini yonida, o'zini uyida, qo'shnisi bilan gaplashadi. Mana shunaqa savollar juda ko'p bo'lardi. O'shaning uchun musofirchilik juda ham qiyin. Ularga faqat sabr tilayman. Faqat sabr tilayman, sabr qilib ishlarsa, o'sha baribir musofirchilik bo'lib chiqib ketishdan maqsad uy qilay, to'y qilay, bolamni uylantiray yoki mashina olay, mana shunaqa deydi. O'sha maqsadiga tezroq yetib, bola chaqasini vatanni bag'riga sog'-salomat kelishi tilayman. Rahmat. Odil hozir suhbatimiz davomida odil yutuqlari, odil qiyinchiliklari haqida ko'p narsalarni suhbatlashdik. Odil yomon taraflari ham bormi? Tan olaylik. Mana bu odatlarim yomon, mana bu qiliqlarim yomon degan odatlari bormi? Endi balkim ayoli ta'kidlar, balkim aka-ukalar aytar, balkim onasi aytar, balkim otasi aytgandir, kamchiliklaringiz ham bormi? Endi bilasizmi, kamchiligingiz baribir o'zingizga bilinmaydi. O'sha men kamchiligi bor odam ham, ya men har taraflama yaxshiman deb o'ylaydi. Chunki chetdagi odamlarga siz aytgandek o'sha aka-ukalarimga yoki ayolimga yoki o'sha oyimga shunaqa ko'rinardir. Lekin eng katta kamchiligimdan bittasi bu ishonuvchanlik. Juda qattiq ishonaman odamlarga. Mana shu ishonuvchanlik uchun ham o'sha mahallalarda juda ko'p pand yeganman. Ishonuvchiligim uchun ham juda ko'p odamga qarz berib yuborganman. Ishontirib ketishardi. Ayniqsa haligi bitta narsani juda ham yomon ko'raman. Qarz olishda namozni o'rtaga qo'yadi. Namoz? Namoz. Biz hali 5 mahal namoz o'qiymiz. Bizni aldash bo'lmaydi deb qarz olib ketib. Hali oddiy so'raganlarimki achinarli emas, endi namozni o'rtaga qo'yib, Xudoni o'rtaga qo'yib, olib ketib o'shilib yuborib ketadi. Olgan qarzidan tashqari ham javob beradigan narsasi bor-da. O'shanaqa. O'shaning uchun shu narsa ko'proq alam qiladi. Lekin kamchiliklarimni menimcha aka-ukalarim, yo oyim, yo opam agar bo'lsa aytishadi. Hozircha aytishmagan. Ya endi o'zimga-ku gapirmaydi. Bunaqa kamchiligim bor, unaqa kamchiligim bor deb. Endi hayotda baribir men haligi ko'proq chetda yurganim uchun baribir o'sha davlatni madaniyatiga o'rganishga majbursiz. O'sha davlatni urf-odati bilan yashashga majbursiz. O'shaning uchun hali men juda kichkina narsalarga ham e'tibor berib bo'lmaymanda. E'tibor berib. Maydalashmaysiz. Ha. Juda kichkina narsalarga ham e'tibor maydalashmayman. Hali ba'zi paytda g'ibat qiladi, u xolat buni gapiradi, umuman e'tibor bermaymanda. O'shaning uchun o'zimga doim gapiraman. Bir kishini eshitdingmi, buni yomonlay, ikkinchisini ham eshit. Tangan ikkita tarafiga qarab turib fikr qil. Chunki bitta odam nimandir tashlab ketadi, nimandir qo'shib gapiradi. O'shaning uchun doim ikkisini eshitishga harakat qilaman. Men aytaman sizlarga odillik kamchiligini, o'rtoqlar, biz Namangandanmiz. Odil bir 2 soatdan oshuvdan keyin uyg'andi, uyqu chiqdi. To'g'rimi, ko'p uxlagansiz? Yo'q, ko'p uxlamayman. Shunaqa vaziyatlar bo'lib qoladi. Ba'zi bir ishlarni, ba'zi bir muammolarni miyaga kirdimi, miyani o'tish qiyin bo'ladi. O'shaning uchun kecha o'sha bir ikkita ishlarni hal qilish kerak edi. O'sha kirdi, ertalab 3-4 gacha o'sha muammoni hal qilganman. O'shaning uchun bugun ozgina uxlab qoldim. Atak kechroqki kimiga o'chgan. Ha, atak uyqushmasman, men ertalab turaman.
Ertalab. Oxirgi marta oyog'ingizni kopta qachon ko'rdi? Kecha. O'zimiz ham o'ynab turamiz. O'sha qiziq qolmadi, umuman tark etdingizmi? Yo'q, endi haliga bolalar bilan o'ynab turamiz. Kechadan oldin kuni bo'pti. Kechadan oldin kuni ham shu aka-ukalar yig'ilishib, tikamanda qilib, boshqalar bilan o'ynab, mana shunaqa. Endi baribir hali futbol qon-qonga kirib ketgan. Bu chiqib ketmaydi. O'shaning uchun o'zimiz sog'ligimiz uchun ham bir haftada 2 marta, 3 marta yugurib turamiz. Xo'p, ehtimol qanchalik? Balkim tushunib bera olmayman bu savolni, balkim tushunmasam bera olmayman. Odil qaytib qolishi ham mumkin futbolga yoki kres qo'yildimi? Yo'q. Qaytmayman. Siz xohishingiz bu? Bu meni xohishim. Mutlaqo. Yo, mutlaqo. Endi hali futbolchi bo'lib turib qaytmayman. Futbolchi sifatida qaytmayman. Qarang, hozirgi o'tgan hayotingiz asosiy qismi o'smirlik paytida o'tgan ekan-da. Sinfdoshlar bor, oshnoyani bor, o'zbekchilarda choyxona, to'y-hashanglar bor. Qanaqa bo'lgan u holatlar? Bunaqa narsalar deyarli bo'lmagan. Endi bu yoqdagi qishloqdagi sinfdoshlarim bilan 3-sinfgacha birga o'qiganman. Endi ko'cha-ko'yda ko'rishsak, endi so'rashib bu xil turamiz, lekin hali bordi keldiramiz, yo'q. Yoki hali o'tirib choyxona qilishlar. Endi balki ular qilib turaru. Birinchidan men o'zim endi oilam Toshkentda, Toshkentda ko'p bo'laman. Toshkentda ko'p bo'laman, o'shaning uchun ham vaqtim ham yo'q. Bunaqa narsalar yoshligimdan xush ko'rmaganman-da, chunki bunaqa narsalar meni o'ylardimki, karyeram uchun minusga ketib qoladi, chunki choyxonaga borsangiz, 1-2 mandaqa bo'lib o'tirish kerak. O'shaning uchun bormasdim bunaqa joylarga. Bunaqa shu futbolchi bo'lganimda faqat xayolimda birinchi o'rinda futbol turardi. Futbol uchun minus narsalar qamasdim. Chunki hali professional futbolchi bo'laman desangiz, juda ko'p narsadan voz kechishingiz kerak. Tushunarli. Odil Ahmedov O'zbekistonning ichida qaysi futbolistga muxlislik qiladi? O'zbekistonning ichida Mirjalol Qosimovga muxlislik qilganman. Mirjalol Qosimov endi biz uchun o'sha mahal hozir ham O'zbekistondagi birinchi raqamli futbolchi deb bilaman. Siz qatordagilargacha. Endi men qatordagilarga endi hozir o'ynayotganlarga, misol uchun Shomurodov, Masharipov shularga muxlislik qilasiz. Da, endi biz O'zbekistondan chetga chiqqan har bir futbolchi uchun muxlislik qilaman, chunki boshimdan o'tkazganman. Qanchalik qiyinligini, o'sha qiyin situatsiyada shu O'zbekiston sharafini himoya qilyapti-da. Misol uchun Shomurodov bilan o'ynaganlar ham yoki Masharipov bilan o'ynaganlar ham o'shalar orqali hozir balki hayzir O'zbekiston taniyapti. Bu narsa men o'ylayman juda katta yutuq. Odil Ahmedov futbol sohasida o'zini o'rni bor edi. Bugun u o'rin bo'shlig'i bo'ldi. Odil Ahmedov o'zini o'rni bugun o'sha bo'shlig'i to'ldirishi mumkin bo'lgan odillik ko'zda qaraganda prognoz bormi kimdir shunaqa o'yinchilar? Endi yaxshi o'ynadi. Har bir futbolchini o'zini yutug'i bo'ladi. O'zini yutug'i bo'ladi. Endi har futbolchilar bir-biriga o'xshash joyi bo'lmaydi. O'xshash joyi bo'lmaydi, lekin men misol uchun kelajakda bor bizda ham Otabek Shukurov bor, Azg'aniyev bor, Odil Hamrobekov bor. Oston O'runov bor. Shu 5-6 futbolchilar bor. Mani pozitsiyamda bemalol o'ynaydigan. Odil, yana bir narsa, bugun kunda siz egallab turgan mansabingiz ham qo'pollik bo'lar-ku, vazifangiz. Nimalarga majburiyat beradi va nimalarga yuklaydi? Bugun nima uchun nima mas'uliyat bo'yningizga olib turibsiz? Endi bugun o'sha futbol rivojlantirish yo'lida endi asosiy e'tibor baribir bolalar futboliga qaratishimiz kerak. Bolalar futbolida kamchiliklarimiz juda ham ko'p. Yaqinish kerak bo'lgan ish emas, hozirgi vazifangiz. Hozirgi vazifam ham o'sha bolalar futboliga ko'proq e'tibor qaratish, o'sha bolalar futbolidagi kamchiliklarni bartaraf qilish. Bolalar futbolida hozir shunaqa narsa ko'payib ketganki, har bir ota-ona mana ko'rsangiz, bittasi Gvardiola, bittasi Mourinho, bittasi yana Klopp, mana shunaqa. Ota-onalar biz o'ynagan mahal umuman ota-onalar aralashmagandi. Hozir eng katta minusimiz ham ota-onalar aralashib qolyapti. Bu narsa mayli ertaga
bolasini futbolchi bo'lmasligiga sababchi bo'lib qoladigan ham ota-ona bo'lib qoladi. Ota-ona bo'lib qoladi. Bu narsani yo'qotish juda ham qiyin bo'lyapti. Chunki trenerlar ota-ona borib choyxona qilib beradi, o'tiradi, ota-onadan pul oladi. O'ynayotgan bolani chekiga chiqarib, o'ynamayotgan bolani qo'yishga majbur. Chunki yeb qo'ydi. Yeb qo'ygan og'ziqon. Mars sababli ham hozir bolalar futbolda orqaga ketib qolishimiz mumkin. Mana shunaqa illatlar sabab emasmikin jahon chempionatiga chiqa olmayotganligimiz? Yoki boshqa bir sabab ko'rsata olasizmi siz? Endi mutaxassis sifatida. Endi bilasizmi, endi baribir futbolda shunaqa narsa bor-da. Futbolda mayda narsa bo'lmaydi debdi. Har bir mayda narsa ta'sir qiladi. Har bir mayda narsa. Bu mayda narsadan sanab chiqsangiz, tog' bo'lib ketadi futbolda. Futbol sohasida o'shaning uchun bu narsalar ham omil bo'lib qoladi. Omil bo'lib qoladi. Lekin endi juda ko'p narsalar bor-da. Juda ko'p gapir bo'lmaydigan narsalar ham bor. Bizda mumkin gapirish. Sizda mumkin, menda mumkin emas. Demak, aniq sabablar, faktlar bor, jahon chempionatiga chiqa olmasligimizga. Buni siz bilasiz-a? Endi bor. Endi bor. Futbolchilar so'kishdan asrab qolardi sababdan ayting. Yo'q, endi men sizga bitta narsani ochiq aytaman. Hech qaysi murabbiy, hech qaysi futbolchi hali o'zi bilgan narsalarni televizionaga gapirmaydi. O'sha bilgan yomonliklarni hech qaysi men ko'rmaganman. Endi men futbolchi sifatida futbolchilar bilan gaplashamiz, trenerlar bilan gaplashamiz. O'z bilgan narsani gapirsa 50% ni gapiradi. Men bilaman, Odil Ahmedov degan bolalar gapirganini. Kichkina intervyugacha bo'lganda ikki dunyoda chiqqanmiz deyorgan. Sizdan? Ya, endi sizdan shu gap? Esimda. Men ham misol uchun ochiq oydin gapirishga harakat qilaman doim. Lekin qanaqadir vaziyatlar bor. Gapirolmaysiz. Bu faqat sizga bog'liq narsa emas. Xo'p, futbolchilarni ayblaymizmi yoki boshqa sabablar bormi ayblashga? Aytdim-ku, bu futbol shunaqa narsa, kollektiv. Misol uchun bu aybni faqat futbolchilarni olib tashlab turib qolganlar aybdor deya olmaysiz. Endi hamma birdek aybdor-da. Hamma birdek aybdor. O'sha yaxshi futbolchi chiqarib bermagan uchun murabbiy aybdor. Yaxshi sharoit qilib bermagan uchun yoki direktor aybdor. Yoki o'sha vaziyatda nima deydi, uchib ketishimiz uchun samolyot qilib bermagan uchun andaqa futbol assotsiatsiyasining prezidenti aybdor deb turib, misol uchun qidiradigan bo'lsangiz juda ko'p narsada. Bu odilga to'g'ri kelmaydi, chunki maydalashni yomon ko'radi. Lekin boyagi narsa ham omil bo'ladi, choyxona boy aytdingiz-ku. Hali murabbiylarni qilayotgan xatosi ham bu demak, professional futbolchi yetishtirib kelayotganlar. Haligi o'ynashni biladigan bolani ham olib tashlab turib, bilmaydigan bolani ham qo'shadi, 3-4 pulni olib qilgan xatolari natija beradi shu paytda keyin. 100%. 100% natija beradi. Chunki baribir bizda talantlar ko'p, ularni to'g'ri tarbiyalashimiz kerak. O'sha to'g'ri tarbiyalashda ota-onadan aralashuvi juda katta minus bo'lyapti. Har bir o'yinga keladi, ota-ona ham sudya, ham trener, ham futbolchi tomosha qilamanda. Sudyaning har bir chiqarayotgan fikriga haliga noto'g'ri e'tiroz bildiradi, so'kadi, o'qiladi, trenerga gapiradi, bolalarni so'kadi, mamnaqadi. Hech qachon undan yaxshi bo'lib chiqmaydi. Men chunki o'zimni tajribamdan kelib chiqib gapiryapman-da. Men otam o'sha futbolga borsa-da bir chekkada o'tirardilar-da, darsga kelganlarni ham bilmasdim-da. So'ng qanaqa bizni tepib tashardi. Futbol bu erkaklarning o'yinida. Hozir yosh bolaning bittasiga sal stikka borib qo'y, "Men bolamni sindirib qo'yasan" deb bari futbolchini ham, sudyani ham, trenerni ham so'kib ketadi. Bo'lmasa bolasini shuni olish kerak-da. Mana senga gimnastika. Ana oyog'ingni hali jarohat olmaysan, hech kimsan tepmaydi, mandan berib qo'yish kerak-da. Xas olib kelding, mana erkakcha o'yin, o'g'lim, sinsang ham poylanasan. Qoni to'kilsa ham poylada to'kilsin deb ber. Bola pishadi. Keyin bundan faqat terma jamoalar yutadi xolos. O'zbekiston jahon chempionatiga olib chiqish uchun sizga imkoniyat berilgan nimalarga e'tibor bergan bo'lardingiz? Yo 2028-yilda berilayotgan 48 ta imkoniyat yetarlimi? Yoki unda ham o'sha hali Hojiboy Tojibov aytgandek aeroportga ham chiqa olmaymizmi?
Endi bu narsa bilasizmi? Misol uchun hozir to'g'irlasangiz 2026-yilgacha chiqasiz degani emasda. Harakat boshlash uchun. Harakat boshlash uchun bir kamida bir 5 yil kerak. Siz o'zi boshqalarga safga qilishingiz kerak edi. Mana bu yerda to'g'ri tarbiyaga futbolchilarni o'zi 16, 17, 18 mana shu yoshlarga asosan e'tibor qaratish kerak. Hozir aytdingizki, mani bevosita vazifam yoshlar futbolga e'tibor berish dedingiz-ku. Boyga aytayotgan chirik anaqalarni yo'qotishga harakat qilyapsizmi? Shohona bazimdan. Endi bilasizmi, bu narsa juda qiyinda. Men ham o'ylardimki, bo'ldi, men borsam bu qilaman, u qilaman. Aytayapman, ota-onalar ham yozuvchi ham o'p ketgan. Ha, yaqinda shunaqa vaziyat bo'ldi. 2009-yil bolan musobaqasi bo'lish kerak. Musobaqasi bo'lish kerak. U joyda o'sha yosh kattaroq 2009 Paxtakorda o'yinchi o'ynagandi. O'shani misol uchun boshqa komandalar yozib bergan. Boshqa komandalar nimaga? Chunki ular final bosqichiga chiqa olmagan, boshqa komanda Paxtakor chiqqan. Keyin kirdikda ota-onalarni yig'ib, o'sha trenerlarni yig'ib, uni muhokamaga nuqta qo'ymoqchi bo'ldik. Nuqta qo'ymoqchi bo'lganimizda keyin o'sha joyda endi haligi sportivniy solidarnost degan narsalar gaplar bo'ldi. Keyin bitta narsa bor, sportivniy solidarnost bo'lsa biz u joyda yig'ilmasdik. Sportivniy solidarnost bo'lganda bo'ldi, hamma hop bo'pti, o'ynasa o'ynabdi deb mandaqa ketardi. Keyin yig'ildikda keyin men o'sha hamma gaplarni eshitdimda aytdim, endi bu joyda hal bo'lmaydigan bo'lsa qonuniy chiqaramiz deb. Endi qonuniy chiqarib berdikda keyin qani kuchli bo'lsa bir-biri bilan o'ynasin bo'lmasa dedim. Bir-biri bilan o'ynasin desam, o'zi mani ustimdan ota-onalar yozib berganda qonuniy chiqarmayapti, unaqa qilmayapti, bog'liq battardi. Keyin qonuniy chiqarib berdim. Hali o'sha disiplinarniy komitet qarorini chiqarib berdim. Paxtakor qolib ketdi. Va Paxtakorda u o'yinchi borligini Paxtakor ham bilmagan. Paxtakor qolib ketdi, Paxtakor kuchli komanda. Hozir turnir kuchli komandasiz bo'ladi. Va bundan kim yutadi? Ayting, men bitta eng kuchli komandalardan bittasi o'ynamaydi turnirda. Bitta bola sababli endi bundan futbol yutqazadi. Chunki kuchli bilan kuchli o'ynaydigan bo'lsa, bunda o'sish bo'ladi. Kuchli bilan kuchsiz o'ynaydigan bo'lsa, qatta o'sish bo'ladi. Men mana shu narsaga e'tibor qaratganim, aytayman, u ota-onalarning aralashuvi, trenerlar mayda-chuyda bo'lib ketgandi. Trenerlar hozir hali qo'lda cho'p bilan yuribdi. Ayniqsa bolalar futbolining. Shunda bitta narsa bo'ldi, menda qoyilaydi, g'ibat qiladi, u qiladi, bu qiladi. O'zingni bolalaring kuchi yetmasdan chiqolmagan. Borib turib unisiga aytadi, bunisiga aytadi, bunaqa ekan, unaqa ekan, mana shunaqa deb turib olib chiqyaptida. O'zi men kuchim yetmadi, bo'ldi, bolalarim kuchi yetmadi, ayb menda, men ishlolmayapman. Men shu bolalarni agar yaxshi tarbiyalaganimda men birinchi o'rinda turardim degan savollarni hali gapi gapirmayman. Hamma aybi o'zi 5-o'rin, 6-o'rin olgan. Paxtakor bunaqa qildi, u bunaqa qildi, bu bunaqa qildi, bunda bunaqa bo'ldi deb turib, mana shunaqa mayda-chuydalar bilan tepadagilarni ham bir-biri bilan urushtirib qo'yadi, bolasi chiqadi, degan ertaga yutqazib payt beradi. O'sish bo'ldi. Biz Namangandamiz, o'rtoqlar, suhbatdoshimiz qiyinchiliklar evaziga mustahkam fundamentini egallagan 6 million yevrodan voz kechib karyerani tanlagan futbolist Odil Ahmedov, suhbat davom ettiramiz. Odil yutqazgandami, yutgandami qat'iy nazar, shunaqa jamoalar bor, yumor yo'nalishida kulishadi. Buni Odil o'ynayotgan paytda ham eshitgan, qanaqa qabul qilgan buni? Og'ir botgan? Endi saqiz gapiradi, og'ir botmaydi. Og'ir botadi, og'ir botadi. Lekin nima qilamiz? Ularni ham endi ish shu, xalq shuni qabul qilyapti, gapiryapti. Kimniki og'ir botgan? Kimniki? Tegib ketgan. Haliga. Ano bor-ku, Dilshod. Dizaynmi? Yo'q. Hadi Dilshod Mirzamurodov. Mirzamurodovni hadi. Unda qo'ylarni qo'yib, futbolchilarga tenglashtirgan-ku. O'shanaqa joyini menga tashib yuborishdi. Endi o'sha joylarda endi masalan hazil qilish kerak. Endi bu tasavvur qiling. Sizni hammani oldida mana 11 ta qo'y deydi. Endi o'shaning ichida siz ham borsiz-da.
o'sha mahallalar qanaqadir yonib borib gapirgim ham kelgan u odam bilan tanish bo'lganmiz oldin. Gapirgim ham kelgan, endi nima qilaman deganman. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Lekin endi ichingizdan endi xafa bo'lasiz. Bu degani hali hayot tugab qoldi degani emas. Hayotda bundan ham yomon sizga ta'sir qiladigan muammolar bor. Bundan ham muhim o'zingiz ishlaringiz bor. Bu aytib o'tganimdek haligi mayda narsalardan bittasi. Malajes. Bunga menimcha respekt qo'yish kerak, like'lan bosib gapiyor, zo'r javob bo'ldi. Xo'p, yana bitta narsani ko'p o'ylayman, deyman. Sizni darajangizga yaqin emasman, futbolga tushunchamku, lekin ommatan o'yin bo'lganligi uchun odamlar shu millionlar o'yini bo'lgani uchun shundaydir deb o'ylayman, lekin bundan o'ylab qarasam boshqa kasblar ham ommatan xalq orasidagi narsalarga, masalan, uchun tibbiyot sohasi yoki ishlab chiqarishmi xalq uchun bu ham ommatan, lekin negadir ishlab chiqaruvchi misol uchun oyoq kiyimni noto'g'ri qilib qo'ysa, hech kim uni yomonlamaydi. Nimaga aynan futbol sohasida biror bir xato bo'lsa, uri hamma qo'liga cho'pini ko'tarib oladi. Nega unaqa deb ekan? Nima deb o'ylaysiz? Chunki futbolga o'sha doktor ham qiziqadi, fayozal ham qiziqadi, yo siyosatchi ham, iqtisodchi ham, biznesmen ham qiziqadi futbolga. Misol uchun men futbol bo'lib turib meditsinaga qiziqmayman. Lekin kerak u meditsina kerak bo'ladi. Yo, kerak bo'ladi, lekin hali meditsinada nima bo'layotgan u bu qiziqmayman. Chunki meditsinadagida futbolga nima bo'layotgan. Mana o'shancha millionlar o'yini futbolda 11 ta odam o'ynaydi, million ta odam muhokama qiladi. Million xil fikr. Million ta odam eshitsangiz, bir-biriga o'xshash fikr yo'q-da. Bir-biriga o'xshash fikr yo'q. O'shaning uchun hali yutqazib qo'ysangiz, u qilish kerak, bu qilish kerak-da, negativ hammasi mamlakatga ketadi. Bekorga millionlar o'yini demayman. Futboldagi ko'p muxlislar, menimcha, chiqay sport bo'lmasa kerak. Tushunarli. Odil odam o'lib yer to'ymaydi. Lekin o'lmay odam qolmaydi. To'g'ri. Odil ich yoki yolg'iz qolganda hayot yakunini bu tilak sifatida qabul qilmaysiz. Hayot yakunini ham tasavvur qilib bu dunyoda qilayotgan ishlari u dunyo uchun nimadir beradigan ishlari ham bormi yo'qmi sarhisob qiladimi ich? Bu narsani doim o'ylayman. O'ylayman. Ishi bir kun baribir ketishimiz kerakligini bilaman. Ketishimiz kerakligini endi o'sha xudoning oldida javob berishimiz kerakligini bilaman. O'shaning uchun futbolchilik paytimda imkon qadar shu ko'proq ehson qilishga harakat qilganman. Imkon qadar ehson qilishga harakat qilganman. Bunda hali topgan pulimni shu 11 yilda topgan pulimni menimcha bir 30%ini ehson sifatida tarqatganman. Chunki bunga muhtoj odamlar juda ko'pligini bilardim. Men imkoniyati borligi uchun o'shalarga yordam qilganman. O'zbekiston terma jamoasida har bir yutug'imizga beradigan pullar hech qachon o'zimga ishlatmaganman. Olib tashab kelardim. Xudoning oldiga borganda yorug' yuz bilan borish uchun ham harakat qilamiz, yaxshi ishlarni qilishga. Odil, men o'zim ijod faoliyatimdan kelib chiqib, juda ham qattiq harakat qilaman, plagiat bo'lmasligiga, ko'chirish bo'lmasligiga, lekin bir joyda shunday intervyu oladiganlardan biri sizni qanday eslashliklarini xohlaysiz degan savol qo'yardi. Men shuni aksini bermoqchiman. Nima deb sizni eslamasliklarini xohlagan bo'lardingiz? Endi bilasizmi, men yomon odam bo'lsa ham, o'tgandan keyin hech qachon yomon odam deyishmaydi. Doim yaxshi odamda joy jannatdan bo'lsin deb qo'yishadi. O'shaning uchun nima deb eslamasliklarini xohlardim. Bilmadim dar. Nima deb eslamasliklarini xohlardim. Yo'q, javob. Javob yo'qmi? Yo'q. Mana o'g'an intervyularim ichida birinchi javobsiz qolgan savol siz bilan bo'ldi, lekin eng zo'r suhbat siz bilan bo'ldi hisoblaymiz. Tomoshabinlarimizning ham fikrlarini bilish xohlagan bo'lardim. Albatta, Odil nomidan ham va'da beraman ishonch bilan, bu intervyudan keyin albatta kommentariyalarni ko'ramiz, kuzatamiz. Birinchi
Şu paytga qadar intervyu olganlarimdan javob bo'lmagan suhbatdosh. Sizning javobingiz qanday bo'lgan bo'lardi? Sizni nima deb eslamasliklarini xohlaysiz? Bu chotki tabagan like va albatta kommentariyalarni kutib qolamiz. Biz galdagi navbatda muxlislardan kelgan savollarga o'tamiz va albatta muxlislarga biz suratingizni qo'yib savol yo'llang deganmiz va biz shunday va'da qilganmiz. Biz sizlardan kelgan savolni rejissyorimiz saralab beradi va albatta yetkazamiz egasiga deganmiz. Agar tayyor bo'lsangiz, Oybek Sagatovdan savol kelibdi. Assalomu alaykum Chotketa va Abdulostaka, Jamshitaka, Xurshitaka. Bu bizni jamoaga salomlar. Akalar yaxshimisizlar? Rahmat kattakon. Odil Ahmedovga futbol savolim debdilar. Odil Ahmedovga futboldagi korrupsiya, laganbardorlik qachon va qanday barham berish mumkin bu holatga? Nega chempionatlarimiz saviyasi avvalgilardek emas? Javobingiz uchun oldindan rahmat. Chotka TV'dagi akalarimizga omad va zafarlar tilab qolamiz debdilar. Marhamat, javob berish mumkin. Endi korrupsiya deganda baribir nafaqat futbolda, boshqa sohalarda ham hammasida ham mavjud. O'shaning uchun menimcha hozir shu darajada harakat qilishyapti. Oldingiga qaraganda korrupsiya kamroq menimcha hozir. Menimcha kamroq. Endi saviyamiz, futbol saviyasi ko'tarish baribir futbolchilarga bog'liq. Hozirgi paytda individualni o'sha futbolchilar kamayib ketgan, chunki oldinlari o'sha kimdir Genrix ko'rgani kelardi, kimdir Az Haydarov, kimdir Kapadzeni ko'rgani kelardi. Yana kimdir boshqa futbolchilar, mana shunaqa individual futbolchilarimiz kamayib ketganligi uchun menimcha saviyamiz ham, chempionat saviyasi ham o'sha mahalliga qaraganda tushgan, lekin o'sha harakat qilishyapti ko'tarish uchun. O'ylaymanki, yaqin yillar orasida o'sha individual kuchli futbolchilar chiqib, saviyamiz oldinga qaraganda ham yuqoriga chiqadi deb o'ylayman. Qaysidir manada aloqasi yo'q ekan, keling sizdan foydalanamiz, siz taklif qilib bering. Men baxtliman deb yozilgan nikdan kelibdi. Chotka TV sizlarga omad tilayman, har doimgidek kuzatib boraman. Dilnoza Kubayevani ham taklif etinglar, taklif qilib qo'ying. Kelsin suhbatga siz nomingizdan ham Dilnoza. Bo'ldi. Dilnoza keling, intervyu bering Chotka TV'da. Chiroyli. Assalomu alaykum, ishlaringizga omad. Savol birinchi raqamli. Odil Junior siz uchun biznesmi yoki xalq uchun yordammi? Birinchi savollari Ixlos Rahmanov. U Odil Junior, bu biz akademiyamiz. Shunaqa akademiyamiz bor Toshkentda, Namanganda. Men o'sha aytdim-ku, yoshligimda juda qiynalganman, menda sharoit bo'lmagan. Bunaqa talantli bolalar shu qishloqlarda juda ko'p. O'shaning uchun o'sha bolalarga sharoit bo'lsin deb biz ularga imkoniyat yaratib beryapmiz. Talantli bolalar, haqiqiy talant bo'ladigan bo'lsa kelib, hamma sharoitini qilib berib, ertaga qiynalmasin deb shu o'zbek futboliga ozgina bo'lsa ham yordamimiz tegsin deb ochilgan akademiya. Bu kitobani tanlaymizmi? Siz uchun bu biznesmi yoki xalq uchun yordammi? Xalq uchun yordam. Biznes emas. Yo'q. Bizneslar o'zimga yetarli. Buni aloqasi yo'q. Yo'q, buni aloqasi yo'q. Bu aytyapmanku, futbolchi bo'ladigan bo'lsa, futbolchini o'zi pul topadi. Futbolchi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, u ota-onasi pul topadi, agentlar pul topadi. Futbol junior bu faqat akademiya bo'lib qoladimi yoki kelajakda? Endi bu moliyaviy tarafga qaraymiz. Moliyaviy tarafga endi baribir professional klub qilish uchun juda katta mablag' talab qiladi. Balki keyinchalik planlarimiz ham bor. Planlarimiz ham bor. Agar o'sha yaxshi taraflarni bo'ladigan bo'lsa, keyinchalik professionalni klublarda ham o'sha Odil Junior klubi bo'lishni xohlaymiz. Ixlos Rahmonovdan ikkinchi savolim bor ekan, bunga bilmadim qanday javob berasiz. Odil Ahmedovdan yaxshi murabbiy chiqadimi? Nima deb o'ylaysiz debdilar? Yo'q. Murabbiy chiqishi mumkin, lekin men juda ham hali o'zimga qat qabul qiladigan insonmanda. O'shaning uchun endi murabbiy sohasi qanchalik qiyinligini bilaman. Endi bu yog'iga endi hali oilamiz uchun sog'lig'imizni ehtiyot qilib yashaylik.
Yana bir savol kelibdi. Rozmat 42-42 deb yozilgan ekan iklari. Assalomu alaykum. Futbolga to'g'risini aytsam, unchalik qiziqmayman, lekin akam ko'radilar, o'zbek futbolini emas, Yevropani ko'proq ko'radilar. Savolim, qachondir o'zbek futbolchilari hojvo-dojvob etganlarda bitta-bitta muzqaymoq yeb keladimi? Javob uchun oldindan rahmat. Muzqaymoq yeb kelyapsiz-ku. Mana Yevropaga bor, eldor muzqaymoq yeb kelyapti. Misol uchun Yevropaga endi savollarga kelib turib aytadigan bo'lsa edi, bu jahon chempionati degan narsani aytilmagan, lekin bizda ham bor. Endi bilasizmi, haligi ko'p gapirishadi futbol unaqa, futbol bunaqa debdi, lekin bitta futbolchi qilyapgan ish hozirgi paytda prezident siyosatiga ham to'g'ri keladigan narsada, qancha millionlab dollarni O'zbekistonga olib kiryapti. Qancha odamni ish bilan ta'minlayapti. Misol uchun Eldor ham, Javor ham, bu paytgacha men ham. Misol uchun bitta futbolchi qilayotgan ish bu. Qancha odamni, misol uchun O'zbekistonni tanityapti, O'zbekiston bayrog'ini ko'rsatyapti, milliardlab odamlarga-da ko'ryapti. Endi aytayapman-ku, futbol tushunish, tushuncha bor, futbol lekin ich-ichiga kirib tushunish bor. Boshqa narsa bizda ko'proq hali tushuncha bor. A futbol deganda a futbol jahon chempionati chiqa olmadik bo'ldi. Masalan, tushunandi. Shu yerda to'xtaydi fikr. O'sha joyda to'xtaydi. Sen mando ichroqiga kir. Mana Shomurodov Italiyada o'ynayapti. Qanaqa o'ynayapti? Masalan, o'sha yerda pul olyapti, O'zbekistonga olib kiryapti, qishloqqa magazin quryapti, klinika quryapti yo boshqa narsa quryapti. Qancha kambag'allik o'rnini to'ydiryapti? Qancha odamga yordam beryapti? Qancha odamni ish bilan ta'minlayapti? Bunoq savollar yo'q. Chali. Mana bu yerda qiziq savol berilgan, iltimos qilgan bo'lardim mana shu savolni o'qishdan oldin ochiq oydin javob berishingiz. Sardorbek Bo'ribayev. Kelishilgan o'yinni hech qurboni bo'lganmisiz? Javob uchun oldindan rahmat. Chotki tavaga omad tiladilar. Hech qachon kelishilgan o'yinni o'ynamaganman kelishilgan o'yinda. Bo'lganmi shunaqa? Yo'q, bilmadim, endi balki bo'lgandir-ku, lekin men nima uchun? Men chunki yosh bo'lib chiqib ketganman. Rossiyaga 22 yosh, 23 yoshini chiqib ketganman. O'shaning uchun. Ey, bo'lmagan. Bo'lmagan. Shohruh degan yigit. Assalomu alaykum odil aka. Futbol limitizda korrupsiya yo'q bo'lishiga ishonasizmi? Qiyin vaziyat bu. Qiyin, chunki siz borib turib Toshkentda assotsiatsiyani pol kontrol qilishingiz mumkin, lekin assotsiatsiyaga qarashli viloyatlarda filiallar bor, viloyatlarda futbol bo'limlari bor. Baribir korrupsiyani yo'qotish qiyin. Yaqin 10 yillikda o'zingiz o'ynagan futboldagi korrupsiyaga guvoh bo'lganmisiz? Yaqin 10 yillikda endi bilmadim, bo'lgandir, lekin hozir eslamayapman. Siz guvoh bo'lganingiz bo'lganmi? Yo, guvoh bo'lmaganman-ku, endi eshitganlarimiz bor. Ozodov Shohruh. Assalomu alaykum odil aka, siz uchun futbol tarixidagi eng zo'r futbolchi kim? Va nima uchun? O'zbekistonda yoki O'zbekistonda, misol uchun O'zbekistonda Mirjalol Qosimovni bilaman. O'zbekistonda o'sha ro'yxat o'sha tugaydi. Aytib o'tdim. Misol uchun andaqada dunyoda Zidanga muxlislik qilganman. Chunki o'yindan haqiqatdan rohat olardik. Endi hozirgi paytda Messi, Ronaldo ular sayyoradan kelgan futbolchilar. Javoblar uchun rahmat. Savollar yakuniga yetdi. Lekin men yakunda shunaqa deyman. Futbolni tark etgan futbolchi sifatida yoki Odil Ahmedov sifatida hali ham siz javobingizni o'zgartirmaysizmi? Futbol millionlar o'yinimi yo yana boshqa tarafingiz bormi? Futbol millionlar. O'zbekiston futboli uchun. Hamma joyda millionlar o'yini. Misol uchun millionlar o'yini deganda men aytib o'tdim-ku, bu haligi poylar o'ynayapsiz, sizdan to'ldirib o'tirgan muxlislar uchun emas, millionlar o'yini. Siz ham futbol o'ynaysiz, bular ham o'ynaydi. Aytdim-ku, doktor ham o'ynaydi, siyosatchi ham, iqtisodchi ham, biznesmen ham. Hamma futbol o'ynaydi. Futbolga ta'rif o'sha qoladi. Ta'rif o'sha, millionlar o'yini. Xo'p. Suhbat uchun ajratilgan vaqt uchun kattakon rahmat Odil, lekin men har doim yakunda beradigan 3 ta savolim bor, ana shu savollarni beraman. Men siz bilan suhbat qilishga qaror qilgan kunimni siz bilganingizdan keyin mana shu mavzu haqida menga boshlovchi savol bersa edi deb xayolingizda o'tkizgansiz. Qachondir intervyu berganimda ham deb o'ylab, lekin men o'sha mavzuga qo'l urmadim. Bormi shunaqa mavzu suhbatimiz jarayonida? Yo'q, hamma
Bir iki saat gaplaştık. Xo'p. Sizga yoqmagan savol bo'ldimi? Endi yoqmagan savol endi doim hani yoqmagan savol bu jahon chempionatiga qachon chiqamiz? Men tarafimdan emas, Rossiyadan keldi. Ha, yo'q, endi bu juda ko'p beriladigan savol. Endi aytdim, hali javobi bo'lsa ekan, endi masalan harakat qilasiz, lekin bitta sizga bog'liq narsa emas bu. Juda ko'p savol bo'ladi. Endi yoqimsiz-u, lekin haqli savol. Javob yo'q savolda. Xo'p. Eng yoqqan savol qaysi? Eng yoqqan savol o'sha otam haqida berilgan har bitta savol. Chunki har bitta savollarga javob berayotganimda shu otamni gaplari, otamni yuzlari hammasi xuddi shunday yonimda turgandek bo'ladi. Demak, ma'qul keldi. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoq kuzatmaysiz deya olmayman. Ijtimoiy tarmoq kuzatasiz. Bizga o'xshab intervyu oladigan komandalar bor, jamoalar bor. Mayli yaxshi tarafi, mayli yomon tarafi bo'lsin, aynan chotki tabani alohida ta'kidlab etadigan farqi ulardan. Endi haligi aytib o'tdingizki, boshda nimaga kam intervyu berasiz debdi. Endi shu paytgacha berardim, asosan bir xil savollar edi. Asosan bir xil savollar. O'shaning uchun ham hali qiziq bo'lmagandi. Qiziq bo'lmagandi. Sizlarni 2-3 ta intervyularingizdan ko'rganman. O'sha akam aytgandan keyin bo'ldi dedim. Hali neobichni savollar. Neobichni kutilmagan savollar. Hali odam suhbat qurganda mazza qilib javob beradigan savollar juda ko'p uchradi. O'shaning uchun intervyudan ham mazza qilib zavq oldim. Ma'qul keldi. Ma'qul keldi. Katta rahmat. Odil xursandmiz. Siz ham quruq qo'lman kelmagan, shoshmay turasiz. Sizga esdalik sovg'alarimiz bor. Aynan kanalimiz nomidan qabul qilasiz degan umidimiz yo'q emas. Mana shu sovg'alar esdalik sovg'alarmi, o'qib olishingiz mumkin. Bemalol esdalikka sizga bu sovg'amiz va albatta Chotketa va jamoasini alohida sovg'alari. Bu ham siz uchun esdalik sovg'alar. Ovora bo'lsizlarda. Yo'q, bu chin ko'ngildan. Mana bunday bizni logotip tushirilgan sovg'alar bu ham sizga esdalik sovg'alarimiz. Rahmat, rahmat. Bu sovg'alarni hammasini taqdim etayotgan Artcover kompaniyasiga ham kattakon rahmat deymiz. Bemalol agar niyat qilgan bo'lsanglar, o'zingizlar brendinglarni mana shunday shaklda reklama qilishlar mumkin bu sovg'alar siz uchun. Rahmat, rahmat. Va bu bilan nihoyasiga yetgani yo'q. Sovg'alarimiz Madeira Sergeli loyihasidan mana bundek sizga sertifikat beramiz. Ya'ni siz aynan mana shu Madeira Sergelidagi qurilishdan xarid qilsangiz, sizga sezilarli darajada skidkalar bor. Bu haqiqat, bu reklama uchun emas, haqiqatan ham men o'zim shaxsan ishtirokchi bo'ldim. Juda ham keng va shinam qurilishlar bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu esa ularni Madeira Sergeli loyihasini qolgan sovg'alar bu ham siz uchun. Hamma joy sovg'a bo'lib ketdi. Albatta Plan Baby uzdan sizga alohida sovg'a. Bu kimyoviy vosita emas. Siz buni qarasizlar juda e'tiborli bo'lasiz. Bu tabiiy vosita foydalanishingiz mumkin, organizmingizni yanada baquvvatlashtiradi. Hozir juda ham futbolga kam vaqt ajratasiz. Shuning uchun bemalol foydalanishingiz mumkin. Siz uchun, oilangiz uchun, ayollaringiz uchun bemalol foydalanishlari mumkin. Plan Baby uzdan bu sovg'a. Va albatta bizneslar rivoji jarayonida qurilishlar qilishingiz mumkin yoki mana hozir uylarni ta'mirlashingiz mumkin. Dekuart kompaniyasini eng zo'r mahsulotlaridan foydalanishingiz mumkin. Dekuart komandasini ham sizga mana shu sovg'asi aynan Chotketa ijodkorlarga taqdim etamiz. Sizlarga ham tavsiya etamiz. Foydalaning Dekuartdan, bemalol qurilishlar uchun toza molladan foydalanishlar mumkin. Marhamat. Ya rahmat katta. Bizning suhbatimiz yakuniga yetarkan Odil hozir juda ham ko'p sizni muxlislaringiz, musofirdagi muxlislaringiz ham kuzatishadi va albatta o'zlarining fikrlarini qoldirishadi. Lekin Odil Ahmedov ham ularga fikrlari, tilaklari, xayrlashuv so'zlari bo'lsa marhamat. Ha, endi avvalambor shu intervyuni tashkil qilganingizlar uchun sizlarga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. O'ylaymanki, muxlislarga yoqadigan intervyu bo'ldi deb o'ylayman. Shu fursatdan foydalanib barcha futbol muxlislariga, futbolga qiziqmagan o'zbekistonlik barcha-barchaga sog'lik, salomatlik tilayman. Shu yurtimiz tinch bo'lsin. Baribir hozirgi vaziyatda o'ylaymanki, tinchlik eng muhim omil bo'lib qoldi hayotimizda. O'shaning uchun yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Yurt boshimiz omon bo'lsin. Musofirda yurgan yurtdoshlarimizga
sabr tilayman. Ishlaringizni Xudoim rivojini bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bola chaqalarni bag'riga ilohim sog' salomat o'sha o'zingizlar o'ylagandan ham ortiqroq ishlab o'sha rejalaringizdan ham ko'proq miqdorda pul ishlab oilalarni bag'riga sog' salomat kelib faqat uylarimizda to'ylar bo'lsin, shu kulgu bo'lsin. Hech qachon oilamizdan baraka arimasin. Sog' salomat bo'laylik hammamiz. Ismim Abdulosid kanaldan uchib ketdi. Biz olgan suratga olgan manzil bu Namanganda, lekin haqiqatan yoq vaqtmedi aytganlaridek, mashinchi yuragi bor ekan. Juda ham sabrli, matonatli yigit ekan. Hamma tezlik futbolga o'tgan ekan o'rtoqlar, lekin qolgani joyida. Odil Ahmedov bilan bo'lgan suhbatimizga fikrlarni qoldirasizlar. Xayr, salomat bo'linglar.